tarjima aslida o'limga o'xshaydi-da. Taxtlar o'yinida senzura qanaqa bo'lganiki, o'tdi masalan 18 plus sahnalar ko'p, gaplar ko'p, juda ham ko'p aslida. O'rtoqlar, sizlar bir kun butun boshli kuninglarni 50 tagina so'z bilan o'tkazib yuborishinglar tarjimonning aybi emas. O'zbekistonda yashab turib, rusiy zabonlar, ruscha biladiganlar yoki tili ruscha chiqqanlar o'qiy olayotgan bo'lsa, demakki o'zbeklar ham o'qishi kerak. Ruscha gaplar aralashtirib, o'zlaricha nima deydi, mana shu kostyumni yelkaga tashlab olib nimadir deyish sizni feminist qilib qo'ymaydi. Xudo haqqi, hamma yoqda qayg'u bir. Da. PUBG o'ynagan bolaga qanday qilib siz yozgan kitobni beramiz? Ha. Mayli, bundan keyin yana boykot bo'ladi deb sizga. Genialni so'zini ena quti deb tarjima qilishibdi. Men ena quti so'zini o'zi birinchi marta ko'raman. I rosam o'ylanib qoldim, genialni boshqacha so'z, boshqacha tarjimasi yo'q shekilli. Dohiyona, bebaho, benazir deb ketaveradi. Bebaho, bestsennik-ku. Dohiyonach? Yo'q, unaq so'z yo'q, o'zim o'ylab topib qo'ydim. Masalan, aynan originaldek tarjima qilish ham shart emas. Deylik, mening dugonam Daho deb ketishi mumkin, boshqa qilishi mumkin, lekin mana turkchada olağanüstü akıllı bergan extraordinarily smart. Daho lekin intellektual kabi nima? Nom. Daho desangiz Führer tarjimasi bo'lib qoladi. Ha, u уже idol kabi. O'zi mana taxtlar o'yinini tarjima qilgansiz. Tarjima qilgan odamsiz. Men masalan bitoyiz qilganmiz bu ishni. Eng yomon shu narsa. Ya'ni masalan, biz boshladikmi? Ha, boshladik. Ha, ko'ramiz. Shundan boshlab ketaveradi. Taxtlar ba'zan qo'rqasiz, masalan, qaraysiz, 800 bet sizga qarab turibdi. Men ham qo'rqqan bo'lardim. Siz 800 betga qarab turibsiz, gap masalan, tilni bilish yoki boshqa narsangiz. Aslida masalan, shu o'qib bo'lgansiz, 2 marta o'qigansiz u asarni, bilasiz bundan keyin nima bo'lishini yoki o'qiyotgan paytingiz, ha, mana shu so'zga bu so'zni ishlataman deb kelayotgan bo'lasiz, lekin qarang, 800 bet tarjimasi o'limga o'xshaydi-da. Qarshingizda turadi, hamma sizni qo'llab-quvvatlaydi, masalan, kasal odam bo'lsangiz, tuzalib ketasan boshqa deydi, lekin hech kim sizni o'rningizga o'lib bermaydi-da. Oldingizga anu Spider-Man'lar keladi kostyumlarda. Ya'ni aytasizki, shuni bitirishing shart deysiz-da. Shuni bitirishing shart, yo sen meni bitirasan, yo men seni bitiraman deysiz, boshlaysiz. Mana bu bizda kinnada aytadi-ku, juda balki cringe bo'lishi mumkin. Meni buvim kinna solib turib aytardik, o'sha jinga qarab. Chiqmasang senga la'nat deydi, chiqsang menga la'nat degan bir narsasi bordi. Xuddi shunday bitmasang menga degan. Siz ham keyin tarjima qilayotganingizda har xil ovozlar chiqarib. Yo, bo'ladi, masalan, o'zim tarjima qilib turib, tarjima qilaman Tyrionni. Dialoglarini tarjima qilib turib o'zimdan faxrlanib ketardim. Ya'ni shunaqa aqlli gap gapirayotgansan sen degan ma'noda. Faqat taxtlar o'yini bir narsa bo'ldiki, energiyasi quritib tashlaydi. Bu orada men bu nashriyotda o'zini alohida davlat bilan hamkorlikda qilayotgan kitob bordi. Bu yoqda hali aytib bo'lmaydi uning nomini, lekin o'shani masalan qilib bering dedi taxtlar o'yini tugagandan keyin. Qila olmadim, chunki o'sha mana shu 3-4 oydan beri o'zimga kela olganim yo'q. Endi ikkinchi kitobini tarjima qilayotganda dedimki, ancha bu vokabulyar taraflama, so'zlar taraflama diyorga kirib oldik, olamga kirdik, olamni o'zini atamalarini tarjima qildik, endi unchalik ham qiyin bo'lmasa kerak deganda, endi butkul boshqacha atamalar kelib ular tarjima qilish bor. Men shu taxtlar o'yini tarjima qilinib bo'lgan paytda Twitterda ko'rdim har xil odamlar har xil tweet yozganini. Kimdir shu naoborot zo'r chiqibdi, yaxshi bo'libdi, qaytanga o'sha bu odam bitta o'z tarjima qilgan, bu buni maqtash kerak deb yozgandi. Kimdir masalan qanaqadir kichkina xatoliklar yoki masalan qaysidir gaplarni ma'nosini noto'g'ri tushungani uchun men bu narsani noto'g'ri tarjima qilingan deb yozishni boshlaganda, shu paytda o'zimga o'zim savol berishni boshladim. Tarjimon, ya'ni siz Mirzohid aka tarjima qilayotgan paytingizda masalan kitob tam 70%ni bitirdingizda, 70%ni tarjima qilib bo'ldingiz. O'sha paytda haliki aytasizku qurtib yuboradi deb. Qurayotgan payt boshlanadi-ku 70%da. Baribir 70% kitob bitgan paytda ham
bor kuchingiz bilan nima o'zingizni bor mehnatingizni berib tarjima qildingizmi yoki anu qattadir xalqaro boshlanishi boshladimi hali? Yo'q, qarang, endi bu o'zim mehnatim maqtash emas, boshqa narsa emas, shunday narsaki, masalan, bu kasb oriyatiga juda katta e'tibor beraman rostdan va masalan tinimsiz deymanki shu orqasidan non topyapsan, baribir qanchalik darajada o'zingni yaxshi ko'rgan hobbing bo'lmasin, boshqa bo'lmasin, shu kasb orqali non topyapsan. Masalan, deylik, bitta yong'in o'chiruvchi charchagan paytda bo'ldi, men biroz yotayda, shu yong'in biroz o'tsin demaydi. Yoki masalan, siz bu yoqda mendan podkast olyapsiz va deysizki, bu meni kasbim. Уже balki men sizni uyaltirarman, balki meni gaplarim sizga juda erish tuyular. Lekin o'sha oxirgacha borib qo'yishga majbursiz-ku. O'sha suhbatning saviyasini agar men ham suhbat sifatida ushlayotgan bo'lsam, intervyu olayotgan odam sifatida siz ushlaysiz. Shuning uchun уже men bu o'sha 800 betlik asarga kirmasdan avval hamma уже u mas'uliyatni o'zingizga olasiz va deysizki, men o'zim shunga ruhan tayyormanmi? Agar o'sha 70 betdan keyin sekin astalik bilan mas'uliyatsizlik boshlanadigan bo'lsa, buni avvaldan bilasiz aslida, chunki hammamiz o'zimizdan masalan necha kilo ko'tara olishimizni bilamiz-ku. Hammamiz ham qancha og'irligi tayga kirishimizni bilamiz, qachondan keyin kuchsizlashishimizni bilamiz. Dedimki, bu 800 bet men uchun balki taxmindir, ya'ni 70%dan keyin, 80%dan keyin, chunki aytdimki, masalan, birinchi navbatda mayli nashriyot xo'p dedi, boshqa dedi. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha nashriyot ham juda jiddiy qaramagan ekan, bir zohidda odatiy gaplardan biri sifatida aytilgan ekan. Chunki mana undan avval men Kirka degan romanni tarjima qilib berdim. Orada bir oy bo'ldi va bir oyda men asar izladim o'zim, ya'ni buyurtmaga tarjima qilmasdim. Taxtlar o'yini tarjimasi o'zingizning tashabbusingiz, ya'ni nashriyot sizga buyurtma bermadi. Taxtlar o'yinidan avval men Bobilga yozgandim. Dedimki, taxtlar o'yini so'roq belgisi, 80 kun so'roq belgisi. Bir narsalar bo'larmikin? Bir challenge qo'ymoqchi bo'ldim ki, 2 oydan keyin qarshimga keldi taxtlar o'yini. Dedim, why not? Nimaga bo'lmasin? Chunki undan avval ikkita asarni juda tez tarjima qilgan, qandayligini bilmadim, lekin juda tez tarjima qilgan. Masalan, Paul Osterni New York trilogiyasi 350 bet, keyin keyingisi Kirka, Madeleine Millerning Kirka romani 400 bet. Buni o'zini ikkovini 3 oy o'rtacha 3 oyda tarjima qilgandim. Keyin dedimki, bular o'rtacha 750-800 bet asarlar va 3 oyda bitadigan bo'lsa, bir asardan ikkinchisiga o'tish juda qiyin, lekin seni oldingda 800 bet to'liq komfort zona. To'liq dunyoning ichiga kirasan. Sayohat. Sayohat. Aslida bu tarjima, agar siz buyurtmaga tarjima qilmaydigan bo'lsangiz, har bir kitobni aslida bir qandaydir sarguzasht sifatida olasiz va deysizki, bu sarguzashtni oxirigacha bora olamanmi? Faqat o'sha paytda mana o'zim ham xatoimni aytib qo'y. Bu 800 betni doim ko'zimni oldimga keltirardim, lekin ikkinchi, uchinchi kitoblari haqida o'ylamagandim. Chunki bilasiz, mana tanqid qilish yoki ig'vo qilish emas-da, o'zbek jamiyati juda instabil jamiyat. Bugun maqtab turgan narsasini ertaga yerga urib yuborishi mumkin. Taxtlar o'yinini mayli oldi, boya mana Nodir Nishonov bilan ham gaplashdik. Ikkinchi kitob qanchalik darajada o'qiladi? Men dedimki, balki birinchi kitobni chiqaramiz. Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa yo'q. Ikkinchi kitobga ko'ramiz. Ikkinchi kitob uchun nashriyotni irodasi bilan chiqadi. Hozir qanaqa o'qilyapti aytgancha? Hozir deyapmizki, xudo xolasa bir noyabrlarga ikkinchi nomga chiqish, ikkinchi bosimga kiradi. Birinchi nashr qancha sotildi? Birinchi nashr aslida bilishimcha, ya'ni 2000 ta ham chiqqan bo'lishi mumkin, 3000 ta chiqdi. Va bu 3000 tadan bizni, meni aybim shunday bo'lib qoldiki, bu yarimdan ko'pi sotildi. Faqat yarimdan ko'pi degani, mana nashriyot sektorida yoz o'lik mavsum. Yozda ko'p kitob olinmaydi, chunki birinchidan talabalar uyiga ketgan bo'ladi, ikkinchidan masalan men ham yozda hech narsa qila olganim yo'q, issiqda kim o'qiydi degan bir muammo bor. Qishda issiqda kitobni aprelda chiqardik. Aprel, may, maksimal iyun. Shu 3 oyda sotildi xolos kitob va bular 1,5-2000 kitob chiqdi. Endi mana sentyabrda yaxshi bir savdo mavsumi kelyapti, bir 15-dan boshlaydi. Talabalar Toshkentga qaytadi, boshqa bo'ladi. O'sha paytlar sotilib qolganlari mana 1000 ta, 1200 tasi, keyin noyabrda qaytadan. Bu o'zi mana 3000 ta jami deyapsiz, o'zi yaxshimi bu? Ya'ni yaxshi normal obyom. Normal obyom, chunki ham 800 betlik kitob uchun
balki yaxshidir. Buni aslida noshirni o'zi bilan gaplashish kerak. Ammo mehnatingiz oqlash uchun yetarli darajadami bu? Yo'q. Yo'q, chunki masalan gap meni mehnatimda ham emas, deylik, aslida o'sha biz doim ustidan kuladigan turk kitoblaridagi odamlar ham aslida tarjima qilgan odamlar ham mehnat qiladi. Gap meni mehnatimda ham emas, gap George Martinning loyiq bo'lgan bir auditsiyasida. Masalan, o'sha bilamiz, mana seriallar HBO juda o'zini mashhur qildi, yoki serialda har bir serialda oddiy ko'cha supurayotgan aktyor ham juda mashhur bo'lib ketdi. To'g'ri, George Martinni ham dunyo tanidi, lekin masalan, kitob jihatidan, adabiy jihatdan oladigan bo'lsak, George Martin o'zi istagan, o'zi loyiq bo'lgan e'tiborni ola olmadi. Na O'zbekistonda, na Amerikada. Mana Twitterda o'qidim doimanku, har xil tanqidlarni ham o'qidim, maqtashlarni ham o'qidim. Va mana Telegram kanalda senzura haqida yozdingiz, o'zi animedagi senzura haqida yozdingiz. Shu post o'qiyotgan paytimda, taxtlar o'yinida senzura qanaqa bo'lganiki, o'tdi masalan 18 plus sahnalar ko'p, gaplar ko'p, juda ham ko'p. Aslida mana shuni qanaqa qilib uddalagansiz, nimalar bo'lgan joylar? Men chunki to'g'risini aytaman, shaxsan o'zim o'zbek tilida hali o'qimaganman. O'shanga qanaqadir izoh berolmayman. Qarang, shunday narsa bor, taxtlar o'yinida umuman mana non bo'lsa non ishlaydirdim. Umuman senzura qilmadim, chunki men muharrir emas, tarjimon sifatida qilayotganimda, tarjima qilayotganimda, kitobni tayyorlayotgan paytim shunday bir narsam bor, shiorim bor, quvoncham biladi buni. Muharrir ham uyiga halondan olib borish kerak-ku, u topsin, men emas degan narsa. Va ko'pchilik o'ylaydiki, asarni o'qimagan insonlar, jinsiy sahnalar xuddi serialdagidek juda ochiq va juda ko'p berilgan. Yo'q, aslida jinsiy sahnalar unchalik ham ko'p emas va kimda bor deylik, to'g'ri, mizogeniya bor asar ichida yoki boshqalar bor, ya'ni ayolni faqat bir jinsiy obyekt sifatida, lekin buni biz amerikanskiy kinolarda, mana bu zamonaviy kinolarda ko'radigan slang bilan, juda so'kishli so'zlar bilan berilmagan. Bilamiz, mana Tyrion juda bir xotinboz. Yo, xotinbozligi bilan birga nuktadon deymiz-ku o'zbekchada. Hamma narsani bir juda chiroyli aqllilik bilan beradi. O'sha so'kinmasdan turib aslida jinsiyat haqida gapiradi. Yoki boshqalar, deylik, mana buni qanchalik darajada berasizlar? Fohishaxona yoki boshqa xona? Bordel. Ishratxona. Ha, ishratxona. Bularni bemalol berdik va dedimki, umuman silliqlamadim. Hamma narsani yozish mumkin, hamma narsani chiqarish mumkin. Natijada buni o'qiydigan odamlar bundan besh battarini ko'rib bo'lishgan. Biz hech kimni, masalan, axloqiy narsasini yo'qotib qo'ymaymiz, buzib qo'ymaymiz, axloqiy intizomini buzib qo'ymaymiz deb hamma narsani to'g'ridan-to'g'ri hammasini chiqardim, tarjima qildim. Masalan, yotoq sahnalari bo'lsin, to'shak, o'sha to'shakda qilingan narsalar. Qanchalik qarasam ham unda pornografik darajadagi bir sahna yo'q. Erotik bo'lishi mumkin va biroz ochiq bo'lishi mumkin, lekin aynan o'sha qo'pol bo'lishi mumkin, lekin mana jinsiy a'zolari nomini shunday berib yormagan. Eng asosiy shu. Auditoriyani javobi qanaqa bo'ldi? Auditoriyani javobi, masalan, biz u yoqqa berishdan avval bir o'zimizni hay'at a'zolari kabi bir geeklarimiz bor edi. Ular o'zi, masalan, o'sha taxtlar o'yini olamini juda yaxshi bilishadi. Keyin har xil tilda o'qishgan. Avval, ya'ni eng muhimi shu o'qishgan bolalar. A Tavern on the King's Road degan bir guruh. Hammasini bo'lmasa ham bir o'rtacha 100 betini o'qitdik ularga. Dedikki, sizlar qanday qaraysizlar deganda, bu yoqda hech qanday senzura yo'q deyishdi. Inglizchasini o'qishgan bolalar, ruschasini o'qishgan, bu yoqda hech qanday senzura yo'q. Masalan, oralarida o'qimay qolgan bolalar bo'lsa ham, bu aslida deylik, bitta abzasda berilgan jinsiy sahnani 2 bet deb o'ylagan aslida. 2 bet, 3 bet bo'lmasmi degan dedim, keyin endi bu odam pornografik bir roman yozmayapti. Ko'pchilik shunday deb o'ylaydi. Bilamizki, Sex Sells HBO dagi o'zi qo'ygan narsalar. Deylik, mana Edward boradi-ku, kimidir izlaydi. Ana uni Roll Robertning qizini izlaydi va har xil fohishxonalarga boradi. O'sha yerda juda ko'p deylik jinsiy sahnalar bor serialda, lekin romanda yo'q. Faqat bordi deydi, to'g'ri. Deylik, ayollar boradi, ochiq kiyingandi, boshqa qiyandi. Mayli buni kesib tashlasanglar ham, ko'kragi unday ko'rinib turgandi, bunday ko'rinib turgandi.
va demaydiki they were having sex demaydi. Making love deyiladi. Ya'ni masalan o'sha o'pishayotgandi yoki boshqa bo'layotgandi, tizzasiga o'tirg'izgan, bular bor narsalar, lekin ochiqdan-ochiq mana men shuni tushuntira olmadim, dedimki, inglizchani hech bo'lmasa Google tarjimondan o'qinglar, agar ishonmayotgan bo'lsanglar, dedimki, sizlar ishontirishga majburam emasman. 800 betni shunday tarjima qilib oldingizga qo'yibman. Qolgan endi ya'ni nemagu yo'g'a. Demak, ya'ni men masalan umumiy qabul qilingan marom bo'yicha ya'ni qildim va endi sizlar xohlasangiz sizga masalan umum qabul qilingan me'yor marom yo'qmasa men uni o'zgartiraman. Tipo masalan oshni qilish turi bor, siz eng zo'r stilda qilasiz, ya'ni hammaga umumiy ko'pchilikka yoqadiganga. Lekin guruch yoqtirmasangiz, menga bu guruch turi yoqmasdi, menga bu sabzi yoqmasdi desa endi o'ziga havola uni. Ha, shu, ya'ni meni eng ko'p aslida mana o'zbek jamiyatining muammosi aslida bu, yoki meni motivatsiyam juda erta sinishi. Meni sindirgan narsa na pul, na nashriyot, na sotilishini. Meni asosiy sindirgan narsa masalan tarjimada parchalar beraman, hali tahrirga ketmagan, shunchaki o'zimga juda yoqqan tarjimalar, parchalar. Xalqni atayin qasdma-qasdiga sizni motivatsiyangizni sindirish uchun bergan izohlari. Masalan bu Zabarjat media nashriyoti uchun ham shunday narsa bo'ldi. Mayli, masalan so'rashinglar mumkin. Fantastika muxlislari hamma yoqda juda bir terror guruhidek. Shu yerda gapingiz bo'lama, shu izohlar qayerdan olinadi? Ya'ni qaysi platformada? Telegramdan. Telegramdan. Okay. Ya'ni masalan xudodan Twitter ishlatmayman. Ha, chunki hozir agar Twitter deganingizda yo, Twitterdan, ya'ni o'zbek bilasizmi nima deydi? Twitterda juda katta bir zaharli Twitterda ishlar bor, bilasizmi, u yoqda fikr bildirilmaydi, u yoqda g'azab qusiladi rostakami. U yoqda haqiqatni izlash yo'q, u yoqda xafa qilish yoki noto'g'ri qilib chiqarish yoki haqoratlash bor. Asosan har doim emas, lekin asosan shunaqa haqiqatni qidirish, konstruktiv fikr bildirib, konstruktiv dialog qurish yo'q. O'shanga agarda Twitterda shu izohlar kelgansangiz, obyektiv bo'lmagan bo'lsa kerak deb aytgan bo'lar. Yo'q, unday emas. Ya'ni masalan shunday sizga ishonishmaydi-da, qandaydir nima deydi, bir o'zbek tarjimon emas, faqat nashriyot bo'lsa ham 800 betlik narsa chiqaramiz deb mana shartnoma imzoladik degan taqdirda ham sizga ishona olishmaydi va deyishadiki, muqovasi yomon bo'lmasa, mayli o'rtoqlar, hammani huquqi bor bu yaxshi muqova so'rashga, chunki siz kutyapsiz shu narsani, balki pul yiqqandirsiz, bir talabasiz, juda ko'p puli bo'lmagan odamsiz, lekin o'rtoqlar, ya'ni yaxshi muqova yaxshi bo'lsin deb aytish bir noshirga, bu sen aslida qila olmaysan shu ishni, men aytmasam qilmaysan degan bir ost matn bor buni ostida. Muqova obloshkasi. Yo, tushundim. Nega, nima aloqasi bor asar o'ziga? Ya'ni yo'q, qarang, mana aytilyaptiki, biz kitobni tarjima qilyapmiz, biz hayp qilyapmiz. Ha. Tarjimasi yaxshi bo'lsin deb ish qilib. Yomon tarjima bo'lsa chiqarmaymiz-ku. Yoki masalan, muqovasini rasa multfilm qilib qo'ymanglar. O'rtoqlar, hali chiqmasdan yer guruchni boshlayapti o'zi. Ha, hali ko'rmadi. Aytilyapsiz, qilmadingiz-da masalan. Sadi masalan, siz aytyapsiz, men ma'lum mavzuda video chiqaraman deyapsiz-da. Ish qilsa ssenariy yaxshi yozilgan bo'lsin deyapsiz-da. Takoy, biz oldi yomon ssenariy yozganmi deysiz-da. Masalan, deylik, Zabarjat Media'ning rahbari Ma'mura Qutliyeva yangi asrda ancha yillar davomida bosh muharrir bo'lib ishlagan. Mana biz o'qigan o'sha yangi asrni oltin davri bor-ku. Ular hammasini o'sha opa chiqargan. Keyin mana 5 yillik Zabarjat Media bor. Va yomon kitob chiqarilmagan. Deylik, bozor nashriyoti emas, boshqa nashriyot emas. Deysizki, bu yoqda 20 yillik tajribaga ega bir inson bor. Mayli, men unaqangi katta tajribaga ega bo'lmasligim mumkin, lekin natijada 3-4 ta kitob tarjima qilib, rostdan ham e'tirofga erishgan bir inson bor va bu yoqda sen 7-sinf o'quvchisi borsan. Deydiki, "Bolam kimsan?" deydi-da odam. Va o'zbek jamiyatida shunday narsa yo'q. Men kimman o'zi degan bir tushuncha yo'q va mayli pul berasan, mijoz doim haq, lekin mana qassobdan go'sht oladigan mijoz bilan kitob do'konidan kitob oladigan mijozlar orasida juda katta farq bor aslida. To'g'ri, qassobga ham juda katta bir tajriba kerak, mutaxassislik kerak. Lekin kitobda biroz elitist bo'lish hech kimga zarar qilmaydi menimcha. Biroz sinfiy bir ongni o'rtaga qo'yish hech kimga zarar qilmaydi. Mana fikrlarga qanday javob berdingiz? Bizikilarga qiziqmas, o'qimaydi baribir, vaqti spekor ketadi, u gaplar bo'lganmi? Yo'q, o'ylamas, yo'q. Uje bu kitobni tarjima qilmasdan avvaloq
bir auditsiya borligini va bir bo'shliq borligini to'ldirishimiz kerak bo'lgan bo'shliq borligini bilardik. Va dedikki, masalan, O'zbekistondagi rusiy zabonlarga nisbatan hech qanday adovatim yo'q, lekin dedimki, O'zbekistonda yashab turib, rusiy zabonlar, ruscha biladiganlar yoki tili ruscha chiqqanlar o'qiy olayotgan bo'lsa, demakki o'zbeklar ham o'qishi kerak. Natijada, masalan, siz ko'p ruscha gapirishingiz mumkin. Bir xil jamiyatda katta bo'ldik va deyarli bir xil havodan nafas oldik. Sizni qiziqtirgan narsa, demakki, bir o'zbek zabon sifatida meni ham qiziqtiradi. Shuning uchun chiqardik. Ya'ni voy, bizni qiziqtirmaydi boshqa narsa deysizki, bor Tolstoyni o'qishing mumkin. Seni qiziqtirmasa, atrofingdagilar qiziqtirmasa, masalan, meni ham atrofimdagi odamlar qiziqmasligi mumkin. Lekin men qiziqishim mumkin. Ya'ni shunday bir tushunchani singdirishimiz kerak. Ya'ni hamma narsa ham sen uchun chiqmaydi aslida. Buni bir qayerlardadir bir odam bor va o'shani uchun chiqaradi. Ya'ni sen qiziqmasliging mumkin, senga yoqmasliging mumkin. Sifati yomon bo'lsa ayt, lekin aynan bu janr davlat qonunlariga zid bo'lmagan holda nimada chiqayotgan bo'lsa, unga qarshi negativ bera olmaysan, chunki sen hech kim emassan, sen bir avtoritet emassan degan bir tushunchani berish kerak. Ano gap haqida, ya'ni qancha odam ko'rardi, nima qilasam temani qiladi deish bo'ldi bizda. Mana kinematografda har xil janr bo'lgandek, ya'ni har bir janr o'zining auditoriyasi bor. Masalan, там melodramalar chiqsa-lay, melodramalar chiqmasin, hech kim ko'rmaydi demaydi-ku, hech kim chiqaveradi uni. Musicallar hali ham chiqyapti. Ha, musicallar haligacha ham chiqyapti. Xuddi shunaqa narsa, ya'ni o'zi men to kitob bo'ladimi, to qanaqadir ilmiy video bo'ladimi, kino bo'ladimi, uni chiqayotgan paytda nima kerak bor deydiganlar, Rostam to'g'ri aytasiz, ularga emas hal qilish, chunki har bir asarni, har bir kreativ qanaqadir ijodni o'zining auditoriyasi bor va u chiqsa kimdir ko'radi. Bundan tashqari mana real nashri statistikaga qaraganimizda ham deymizki, o'zi chiqarayotgan kitobimiz 3000 ta. Nari borsa 10000 ta bo'lar. Ha, biz 1 million chiqarib qo'yib, keyin sochishga urinmayapmizku. Uje masalan deylik, o'sha izoh yozayotganlar, bizga hadib yozayotganlar o'zi 3000 ta. Shuning uchun qo'rqmasdan biroz chiqarish kerak edi baribir. Ha, aytgancha men o'ylayman, YouTube'da ham shunaqa narsa bor, hamma sohalarda shunaqa narsa bor. Izoh yozadiganlarning orasida negativ yozadiganlar ko'p. Ya'ni mana tasavvur qiling, auditoriya 10 mintada, ularni atigi mintasi yozadi va mintasining ichida 800 tasi negativ yozadi. Va mana shu deb xato fikr paydo bo'lishi mumkin, ya'ni aslida butun auditoriyada negativ fikr yuritiladi. Aslida butun auditoriya negativ yo'llanma qarayotdi ijodimizga deb o'ylaysiz, lekin aslida ular 10 mingdan 800 ta. Xayr, xohlar bizda ko'pincha yozib yoki gapirib o'tirmaylik. Ko'rib qolgan vaqtingiz ketmadi deyishi mumkin. Oddiy deylik, YouTube'da juda yaxshi bir ingliz videosini ko'rdingiz. Juda yoqdi, balki hayotingizni o'zgartira olar, yangi rutin qo'shar sizga, lekin like bosib qo'yasiz-da ketasiz. Yo'q, like ham bosmaysiz. Kimlargadir berishingiz mumkin, boshqa juda naqsiz. Ya'ni shunday, deylik, odamlar xotini bilan urushib qolsa ham yoki sessiyasidan o'tolmagan taqdirda ham sizga kelib aytadi, chunki u yerda qandaydir o'sha toshbo'ron qilinadigan shaytonsiz siz. Menga juda katta dars bo'lgan bu taxtlar o'yinida juda ko'p narsa o'rgatdi. Nima deylik, juda ko'p do'st orttirdim bu geek, o'zbek geek dunyosidan boshqa va Turkiyani o'zida ham juda ko'p xayrxohlik oldim aslida. Masalan, o'rtoqlarim yordam berishdi, boshqa qilishdi. Lekin eng katta o'rganganim izohlarga e'tibor bermaslik bo'ldi. Izohlarga e'tibor bermaslik. Aynan negativ izohlarga. Negativlarga-da. Aynan negativlarga. O'zi tinch yashashi mediada va ijtimoiy tarmoqlarda tinch yashashi ikkita yo'li bor. Izohlarga e'tibor bermaslik va har bir ko'rgan narsangizga munosabat bildirmaslik. Aynan shunday. Masterclass. Aytgancha, massaget. Siz o'sha men hayron qolgandim, Mirzoxit nima umrim tam 10 yil qoldi, boricha chiqarib olaydi 5 yoshga odamdaymi deb, chunki taxtlar o'yinidagi men sizni bir 2 yil dam oladi deb o'ylagandim-da shu. Qo'yishmayapti-ku, Qovonch. Qo'yishmayapti. Aytadi-ku nima, capitalism made me do it. Kapitalizm ajoyib. Va massagetni boshladingiz va tomoshabinlarga ko'rib o'tirganlarga bir g'oya qanday paydo bo'ldi, maqsadlar qanday, ma'lumot bersangiz. Massaget faqat Telegram kanal sifatida. Hozir Telegram kanal sifatida va nashriy
jihatdan, ya'ni asarlarimiz tayyor bo'lgunicha biroz xalqqa tanishtirish. QR kod qoldirib ketamiz. Telegramga. Biroz tanishtiruvni ko'rsataylik dedik. Nega? Aslida massaget bundan 5-6 yil avval ham g'oyasi bor edi. Ko'pchiligimizda hozir ham masalan bir orzu sifatida. Nega aynan bunaqa deb aytgan massaget? Nega aynan massaget nomi? Chunki massaget shunday narsani juda istagandim. Ham shu tuproqlarga oid bo'lsin, shu yurtga oid bo'lsin nom, ham quloqqa biroz ya'ni uzoqlarni eslatadigan bo'lsin. Afsonalar. Ha, afsonalar faqat u ham emas, deylik, ham O'zbekistonga, ham Turkiston diyori deylik, Turkiston diyoriga oid bo'lsin, ham masalan dunyoga tanilgan bo'lsin. Massagetni biz asosan fantastik adabiyot uchun deb o'yladik, lekin bu biroz kengayapti hozir tarjimalarda katalog tayyorlashdi. Deylik, uni ichida aynan sotsiologik tushunchalar bor. Durkheimdan ba'zi Fransiya, Parij darslari kabi, sotsiologiya darslari kabi kitoblari bor. Yoki deylik, aynan Massaget Essentials degan bir turkum qilyapmiz, rukun qilyapmiz. U rukunning ichida chet elda juda mashhur bo'lgan, ya'ni animeni falsafiy tarafi bor-ku, o'shanga o'xshash, ya'ni chet elda juda mashhur bo'lgan non-fiction kitoblar bor. Bular deylik, bizga tarjima qilinayotgan o'sha turk kitoblaridan farq qilgan narsasi, bular deylik, Columbia universiteti yoki Harvard universitetini nashriyotidan chiqqan, o'sha joyni professorlari tomonidan yozilgan har xil hayotdagi har xil narsalar haqidagi esselar to'plami, deylik, School of Life bor. O'sha School of Life'ni kitoblarini chiqarmoqchi. Alain de Botton. Alain de Botton. Ya'ni bitta narsani belgilab ketish kerak, Massaget faqat fantasy va mangalar haqida emas. Non-fiction qanaqadir xulosalar haqida ham. Ya'ni ommaviy falsafani omma bilan tanishtirish uchun ham ochildi aslida Massaget. Bundan tashqari, hozir balki ertaroqdir bu haqida gapirishga yoki umuman buni bu kitoblarni chiqarishga. O'zbek jamiyatidagi deylik postkolonial tadqiqotlar. Meni o'zimni shaxsiy tadqiqotim Anqara universitetida postkolonial tadqiqotlar. Postkolonial tadqiqotlardan keyin deylik gender. Buni balki tushuntirishim kerakdir. Ko'pchilik uchun gender juda bahslab mavzu. Gender deganda biz buni dehqonchasiga aytay, erkak bilan ayol bir bo'lsin degan narsani nazarda tutmaymiz. Unda kitoblar ham chiqarayotganimiz yo'q. Deylik, Judith Butler'ni Gender Trouble'ni chiqaradigan bo'lsak, albatta bomba bo'lishi yoki umuman bizni yo'q qilishlari mumkin. Lekin chinakamiga o'zbek jamiyatida ayollarni qiynagan muammolar bor. Deylik, jinsiy tajovuzni anglash degan bir kitobni o'zimiz uchun kashf qildik yaqinda. Diana Sully degan, ya'ni deylik, o'sha bu sotsiolog ayol Amerikada, Angliyada 50ga yaqin qamoqxonada 300ga yaqin aynan jinsiy tajovuz, zo'rlash bilan yotgan mahbuslar bilan, erkak mahbuslar bilan gaplashgan va aynan bir erkak nima uchun zo'ravonlik qiladi degan bir savolga sotsiologik jihatdan, metodologik jihatdan, ilmiy taraflama javob izlaydi. Bu kitoblar bizga kerak. Ya'ni bu kitoblar aynan manifest kitoblari emas. Bu kitoblar o'rganilgan, bu bo'yicha ilm ishlatilgan, ilm uchun qilingan kitoblar. Ya'ni masalan, bizning Anqara universitetida gender tadqiqotlari institutida hozir ba'zi bir tadqiqotlar o'tkazyapman va bizda deylik qishloq ayolini muammolari haqidagi ilmiy kitoblar bor. Yoki deylik xususiy mulk va ayol degan, ya'ni ayol mehnati bo'yicha kitoblar bor. Bular masalan deylik hamma uchun chiqadigan kitoblar emas. Nari borsa chiqsa 1,5 mingta tirajda chiqishi mumkin. Va bular massagetni fundamentini tashkil qilgan asosiy g'oyaga xizmat qiladi. Jamiyat uchun emas, jamiyatni shakllantiradigan insonlar uchun chiqariladigan kitoblar. Shunday narsa bor. Gap siz bilan meni u izohlarda mot bo'lishim yoki sizni yoki meni kanalimni boykot qilinish emas. Gap shu zo'ravonlik bormi chindan? Mana ko'p o'zbek kontentidagi podkastlarda ham boshqa har xil feminizm haqida har xil narsalar bo'ldi. Bular juda yaxshi harakatlar. Masalan, feminizm bu juda katta, juda ilohiy narsa emas. Hamma tanqid qilishi mumkin. Biz ham deylik, o'tirib olib. Ko'plar bilmaydi nimaligini. Ikkinchi dolg'a feminizm, uchinchi dolg'a feminizmi, masalan, uchinchi dolg'a feminizmda yashayapmiz hozir va juda ko'p muammolari bor. Va aslida
g'arb markazli bir tushuncha-ku baribir. Va bu g'arb markazli tushunchada irqiy muammolar bor, deylik, asosan oq tanli ayollarning huquqi uchun qilingan. Girl boss feminism. Ha, shunday. Va bu yoqda deylik, bizni u universitet akademik muhitda o'zida yo'q nazariy muammolarimiz bor. Bu yoqda boshqa youtuberlarga ham aytgan bo'lardim, ya'ni o'rtoqlar, gap faqat Toshkentdagi deylik student qizlarda emas, albatta ular ham huquqini himoya qilish kerak. Yoki masalan juda mayda gaplik bo'lishi mumkin. Facebookda ruscha gaplar aralashtirib, o'zlaricha nima deydi, mana shu kostyumni yelkaga tashlab olib nimadir deyish sizni feminist qilib qo'ymaydi. Vaholanki bizda juda katta muammolarimiz bor. Birinchi navbatda mana feminizm nima ekanligini, nima zo'ravonlikni nima ekanligini erkaklarga emas, ayollarni o'ziga tushuntirishga ehtiyojimiz bor. Chunki ko'pchilik ayollar zo'ravonlikka uchraganini, tajovuzga uchraganini o'zlari bilishmaydi. Keyinchalik travmalar orqali tushunadi. Ya'ni bu tajovuzni balki uni ham statistikasi bordir. Bizni o'zimiz statistikaga ko'ra o'rtacha 40%igina jismoniy bo'ladi xolos. Va yana bitta juda ham oddiy sababi bor, nega feminizm deyishganda bizani xalqimizda haligi birdaniga qanaqadir burniy reaksiya nima bo'ladi? Ajiotajni o'zbekchada qanday aytish mumkin? Qo'z hissiyotlar. Manipulyatsiya. Yo'q, qo'zg'alib ketadi. Ehtiroslar yuqorilaydi. Ehtiroslar yuqorilaydi. Jumbushga keladi. Nega feminizm degan gap paydo bo'lishi bilan xalqimizda shu ehtiroslar qo'zib ketadi, bilasizmi? Chunki qaysidir videoni ko'rdim. Odamlar ko'chada so'rab yurishdi. Feminizm nima deb so'rashyapti odamlarda. Odamlar aslida feminizmmi? Shunchaki, masalan, ayolni erkaklarning ustidan erkaklardan ustunroq bo'lmoqchiligini g'oyasi yoki masalan tam ayolni bemalol ochiq-sochiq yurish imkoniyati deb mana shunaqa bir taraflama tushunishar ekan, ya'ni bir taraflama xato tushuncha bor ekan. Ya'ni feminizm deyishganda odamlar umuman biza hozir tushunayotgan narsani tushunishmaydi. Ular umuman qanaqadir qiyshiq, boshqacha g'oyani tushunishar ekan. Ha, unda shunday narsa qilsam mumkin, rebranding qilaylik feminizmni. Ya'ni masalan bitta tashkilot, bitta katta kompaniya bir mamlakatga kirayotgan paytda ba'zan nomini o'zgartiradi. O'sha boshqacha nom bilan kiradi-ku, ayolparvarlik. Ayolparvarlik deylik. Mana Karimov davrida ayollar yili bormidi? U ham feminizm aslida. Ya'ni albatta bizda nomlar faqat nomda qolib ketgan, hech narsa bo'lmagandir, boshqa bo'lgandir. U ham feminizm, ya'ni deylik, bola puli feminizm. Ya'ni ayol uchun dekret puli feminizm va dekret ta'tili, ya'ni tug'ruq ta'tili feminizm. Aslida bugun ayollar qo'lga olgan juda ko'p huquqlar feminizm sanaladi. Shu. Osonlashtirish uchun bitta qisqa ta'rif berish kerak feminizmga. Yo'q, mayli, aslan. Masalan, ko'chada hozir mana bu kimdan so'rasangiz, feminizm nima deb so'rasangiz, rostdan kimdir ayollar erkaklardan ustunroq bo'lishi feminizm deyiladi deb qolishi mumkin-da. Mana shunaqa narsaga qarshi bitta qisqa haqiqiy ta'rif kerak, to'g'ri ta'rif kerak. Buni aslida shunday narsa, bizda hamma narsani izohlaydigan institut davlatda o'zi. Deylik, kecha yomon deyilayotgan narsani bugun yaxshi deb qo'ysa, o'sha yomon deb she'r yozgan shoirlar bugun yaxshi deb maqtab ko'klarga ko'tarib she'r yozishi mumkin. Bizda ko'p narsa davlatni o'ziga bog'liq, ya'ni masalan Amerika yoki Yevropa davlatlari kabi shaxsning fikri unchalik e'tiborga olinmaydi yoki bir shaxs muassasaga aylangan davrdagina yoki bir muassasani ning timsoli sifatida deylik, imomlik. Mana butun boshli islomning timsoli-ku. Bir muassasaning timsoli sifatida o'rtaga chiqqan paytdagina jiddiyga olinadi. Agar men hozir aytadigan bo'lsam, qaysidir qora ko'ylakli bola bo'laman. Quvonch aytadigan bo'lsa, podkastchi, YouTubechi, huquqni bitirib ham ish topa xo'rlaysiz biroz. O'sha huquqni bitirib ham ish topa olmay YouTubeda o'ynab yurgan bolani gapi bo'ladi. Lekin buni chiqib deylik, aslida o'zi ma'lumotiga ko'ra qishloq xo'jaligida bo'libdi. Madaniyat vazirligida ishlaydigan bir deputatmi yoki qaysidir siyosatchi aytadigan bo'lsa, prezidentimiz aytganidek deb. Mana uje bu mamlakat tomonidan juda olinadi. Ya'ni davlat shunday qilib qo'ysa bo'ldi xolos bizda.
biz qancha gapirmaylik, boshqa qilmaylik, odamlarda hech narsa bo'lmaydi, chunki ko'pchilik davlatdan kutadi hamma narsani. Ya'ni siz qanchalik urinsangiz ham, argument keltirsangiz ham, oxirgi kunda tip ular uchun YouTuberda gapirdida bo'ladi. Ha, ular ertangi kuni shu gapni unutaveradi ham daz. Asab ham sarflab o'tirish kerak emas, ya'ni. Endi albatta davlatdan buni ko'pincha siqasini chiqarib yuboradi, ya'ni maktabdagi 2-sinf bolaga bu bo'yicha insho yozdirish sizni feminist qilib qo'ymaydi-ku. Ya'ni aslida feminist bo'lish ham shart emas va ko'pchilik feministman degan odamlari o'zi ham feminist emas. Ya'ni shunday narsani tushunishmaydi. Feminizm bir din yoki tariqat emas. Feminizmni bitta juda oddiygina narsasi bor. Ayol ham odam. Aytishadiki, deylik, nima uchun gumanist bo'lmayapsizlar? Ya'ni natijada ayol huquqlari inson huquqlari emasmi? Chunki dunyoning yarimidan ko'pi ayol. Deganda shunday narsani aytishimiz mumkin. Menstruatsiyani gumanizmga qanday aloqasi bo'lishi mumkin? Ya'ni inson buyuk, insonni qadri deymiz-u, lekin u yoqda masalan bir qiz ketyapti, ko'chada boshqa bir inson unga gap otishi, unga o'sha lisoniy tajovuz qilishi, bu yoqda huquqim bor deb o'ylashi. Ha, bunda huquqim bor deb o'ylashi. U ham aytadiki, men insonman, meni bu huquqim deydi. Erkak ham gap otaman deb qanishni deydi. A, notanish odam ma'qul gap o'tkazib shey. Ushtak cholib, yordam yo'q deling. Qarang, gumanizm inson uchun yaraydi-ku. Ham qurbon ham gunohkor inson bo'lganida bu уже victim blaming ga ketadi, boshqa bo'ladi. Ya'ni gumanizmni bu yoqqa qo'ya olmaysiz. Feminizm uchun alohida bir rasta ochishimiz shart. Mayli, bundan keyin yana boykot bo'ladi deb sizga. Aslan taxtlar o'yinini tarjima qilishda bizda bitta qarash bor. O'zbek tili kambag'al, o'zbek tili unday bunday deyishadida, masalan siz taxtlar o'yinini tarjima qilganda buni teskarisiga menimcha imo keltirgansiz. Buni oldin ham balki isbotlashga ham urindim aslida buni, chunki mayli, ilmiy sohani bilmayman, deylik, aniq tibbiy sohalarda balki chindan kambag'aldir bu bahslab bir mavzu emas, lekin adabiy jihatdan ham hech kim kelib O'zbekiston o'zbekcha kambag'al demasin, chunki shunday narsa bor. Qarang, oddiygina Bobilda ham yozdim bu narsani. Bitta so'z juda ko'p takrorlanganini ko'rdim. Fight it. Ya'ni they fight it. Janjalga ham ishlatgan buni, ikkita o'sha deylik Starklar bilan Baratheonlari to'qnashuvda ham ishlatgan fight. To'xta dedim. Ne o'zbek tarixiga qaraganimizda, umuman turkiy dunyo tarixiga qaragan paytimizda jang qilishdi, kurashishdi, janjallashishdi. Ya'ni bir 17 ta so'z sanashim mumkin bu yoqda o'tirib. Murosaga kelishmadi. Ya'ni murosasizlik vujudga keldi. Juda agar gajak-gajak dalg'o-dalg'o yillar boshlandi deydi. Yo'q, endi dalg'o-dalg'o boshqa narsa-da. Ya'ni fight degan so'zni 17 ta danosi bor. Sinonimi bor. Bundan tashqari, masalan, urushni o'zini yoki tinchlikni o'zini sulh deyishimiz mumkin. Tinchlikni o'zini yoki urushni ham urush deylik, ham jang deylik, ham harb deyishimiz ham mumkin. To'laqonli va qurollar bor. Masalan, xanjarni men har xil 7-8 ta so'zini ishlatdim. Deylik, dudama degan so'z bor o'zbekchada. Ikki tarafi tig'li xanjar, dudama. Buni ishlatdik. Ya'ni agar tarixni bilmaydigan odam bo'lsa aytishi mumkin va badiiy adabiyotni uncha yaxshi bilmaydigan bo'lsa aytishi mumkin o'zbek tili kambag'al deb. Lekin gap badiiyat haqida borganda hech unday narsa yo'q. Ya'ni men bu yoqda voy men o'zbek tilini millatchisiman yoki men turkchiman boshqa deyotganim yo'q. Chindan shu ishi ichida yurganim uchun va deylik inglizchadan, turkchadan xabarim bo'lgani uchun aytyapman. Inglizchani deylik albatta bizda bo'lmagan atamalari bor va bu atamalar o'sha inglizlari Shakespeare davrida yaralib qolgan narsalar emas. Har bir narsa uchun inglizlari aslida til nima, mana Wittgensteinga qaytaylik. Til nimanidir qaytadan izohlash aslida va tilni boyishi uchun o'sha tushunchalarni o'zi kelishi kerak bizga. Til o'zidan o'zi yaralib qolmaydi. Buning uchun deylik biz doimiy ravishda dunyoni kuzatib borishimiz kerak. Falsafani bilishimiz kerak. Boshqa ishqil juda ko'p omillari bor. Fikr bo'lmagandan keyin til qanday bo'lsin? Masalan, mana feminizmga oid bir so'z mansplaining. Men va explaining so'zidan olingan. Ya'ni mana bir ayol kishi bor, tilshunos. Buni 10 yil maktabini o'qigan, o'qishini o'qigan va men adabiyotshunosman.
oramizda tog' bilan ya'ni yer bilan osmonchalik farq bor. Lekin meni ham birozgina ma'lumotim bor bu bo'yicha. Boraman deymanki, sizning dissertatsiyangizni o'qidim. Shuni shu yoqda xato qilibsiz. Desam, shunchaki erkak bo'lganim va uni ayol sifati, buni o'zim bilib qilmayman. O'sha ko'zimda o'sha ayol-ku, xashakki degan bir narsa bor, masalan, deyapman. Deydiki, kiyimda u ayol qaraydi-da, bu yoqdagi siz xato deyotgan narsani bu resursi bor. Bunday bir omili bor. Shunday bir sababi bor. Siz uni bilmaysiz, back storiesini, orqadagi hikoyasini bilmaysiz deb aytgan paytda men u yoqda mot bo'lishimga qaramasdan baribir ustidan kelaveraman yoki u ayolni tushuntirishini jiddiyga olmagan paytim bu mansplaining bo'ladi. Va buni turkchaga qanday tarjima qilishgan bilasizmi? Er bilgichlik. Er bilgichlik. O'zbekchada? Shunday olib qo'yishimiz mumkin buni. Er bilgichlik. Erkaklik va bilgichlik, ya'ni bilag'onlik. Mani yaraldimi? Qiyinmas ekan. Faqat shu mansplaining, lekin qarshimdagi ham suhbatimga bir 2 minut tushuntirishga majbur bo'ldim. No, vaqtlar o'tib ketmasligiz ham mumkin. Qarshimdagi odam bu jamiyat uchun intelligent bir inson sifatida taniladi. Ya'ni men oddiy o'zbekka qanday tushuntiraman buni? Buni tushuntirishim, bu so'zni yaratishim uchun ham u insonning bunga miqyosi yetishi kerak. Saviyasi yetishi kerak. Endi lekin badiiyatda o'rtoqlar, butun boshli bir o'zbek adabiyoti tarixi bor. Turkiya adabiyotini bir chetga surib qo'ygan taqdirimizda ham, ya'ni Yunus Emrolari yoki boshqa O'lja Sulaymonlari bir chetga surib qo'ygan taqdirimizda ham faqat o'zbeklar o'zini Navoiydan boshlang. Mayli, bizning qomusimiz sun'iy ravishda Navoiydan boshlaydi, boshlanadi doim. Navoiydan boshlangan taqdirda ham bizda bor. Va mana shu o'zbek tilining kambag'al emasligini aytib, boyligini o'rtaga qo'yganingizda ham boshqa bir balo o'rtaga chiqadi. Deydiki, juda sheriy bo'pti. Sodda bo'lmadi. O'rtoqlar, sizlar bir kuni butun boshli kuninglarni 50tagina so'z bilan o'tkazib yuborishinglar tarjimonni aybi emas. Yoki masalan, maktabda oddigina maktab qonoqlut degan so'zi oddigina maktab adabiyot darsligida keladigan narsa, ya'ni qon rang. Mana o'sha cho'lponda bormidi? Quyosh botayotgan paytda qizg'ish o'sha ufq qonoqlut rangi deyiladi. Qon qizil. Qonoqlut. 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 Ha, endi buni masalan keyinchalik boshqacha qo'llanishlari ham bor. Qonli urushni yoki boshqa narsa, qonli urushga ham qonoqlut deyilishi mumkin, lekin bu juda kam uchraydi. Men ham mana deylik qonoqlut osmonda deb boshlaganman. Ya'ni bu so'zni bilmasligingizlar bu so'zning mavjud ekanligini inkor qilmaydi. Ha. Shunday emasmi? Ya'ni ha. Keyin aytildiki, ya'ni birozgina miyani ishlatish hech kimga zarar ham qilmaydi. Birozgina o'sha deylik imlo uz bo'lishi mumkin, Savodxon uz bo'lishi mumkin. Telegramda bular botlari bor. Ya'ni avvalgidek bir 30 yil avvalgidek qishlog'imizdagi kutubxonaga borib 10 tomlik izohli lug'atni olishimiz shart emas. Oddigina Google'ga yozsangiz ham chiqib kelishi mumkin qayerdadir. Ya'ni Google it. Xurshid Davron kutubxonasidan chiqadi. Google it. Ya'ni o'zbek tili har xil narsalarni ifodalab berish uchun yetarli emas deydiganlarga aslida o'zbekchani bilmaydi. Aslida o'zbekchani bilmaydi. Aslida sam bilmaganing u qashshoqligini bildirmaydi deb aytish mumkin. Ya'ni shunday narsaki, siz har doim qora futbolka jinsi shim bilan kelishingiz mumkin. Mark Zuckerberg kabi va dunyoni men aytamanki, o'rta hol bir bola bo'lsa kerak. Vaholanki sizga 7 ta uyingiz bordir balki Toshkentda va jim yurgandirsiz. Ya'ni o'zbekcha ham jonli narsa emaski chiqib baqirsin. Yoki bu odamni faqat tarjima o'qib yoki faqat o'qigan narsasi, kunlik o'qiydigan narsasi Facebook va Twitterdan nariga o'tmaydigan bo'lsa, bu meni muammoim emasdi. Bu yoqda qarang, aytayotganim, baqirayotganim yo'q. Bir mafkura yaratayotganim yo'q o'zbekchani ustida. Shunchaki deyapmanki, siz bilmagan narsa bu dunyoda yo'q degan emas. O'ylaymanki, agarda mana o'zbek tilini xilma-xilligi ko'proq onlaynga chiqsa, ya'ni masalan, onlayn kitoblar sifatida yoki masalan, qachonsa Twitterda odamlar ko'proq kam tanilgan o'zbek so'zlarini ishlatishsa, kelajakda shu holat yaxshilanadi. Nega? Odamlarni o'z deb emas, sun'iy intellekt deb. Nega? Chunki sun'iy intellekt ham o'zbek tilini o'rganyapti-ku. U o'zbek tilini o'rganish manbai internetdan, onlayndan keladi. Kitoblardan o'rganadi.
odamlarni yozayotgan forumlardan keladi va agarda hech bo'lmasa hozir men odamlar o'zi birdaniga yozib ketmaydi baribir. Odamlar o'zi birdaniga xilma-xil o'zbekcha so'zlarni ishlatib ketmaydi chunki baribir yoki o'zi bilmaydi yoki boshqalar tushunmaydi. Agarda onlayn tarzda kitoblar ko'paysa, sun'iy intellekt o'rganadi, keyin keyingi avlodga ular qanaqadir unga qanaqadir vazifalar berishayotganda mana shu so'zlarni ishlatib tushuntirishni boshlaydi. Masalan, qanaqadir matnda kamchilik bilgan so'z chiqib kelsa, odamlar mana bu so'z nima degan deb unga nima so'rov berishni boshlaydi, u keyin tushuntirib beradi shu narsalarni va balki hozir shunaqa paytki, kam tanilgan o'zbek tilini shu kam tanilgan tarafi odamlarga ko'proq tanilib ketishi raqamli format ko'chish kerak degan. Da, buning uchun nima qilinish kerak bilasizmi? Ya'ni aslida oddiygina narsa bor. Biz o'zbek xalqi o'laroq doim monopoliyadan nolaymiz va aslida o'zimizni ruhimizda monopollik bor. Ya'ni bir soha bo'yicha o'qiyotgan bo'lsak, to'g'ri u sohaning mutaxassisi biz bo'lamiz va boshqalarga o'rgatishimiz kerak, lekin qaysidir ma'noda boshqalar umuman gapirmasin degan bir g'oyani ham o'rtaga qo'yamiz. O'zbek tilini ko'pchilik filologlari monopoliyasi deb o'ylaydi va faqat filologlarning vazifasi deb o'ylaydi va holanki, masalan, siz ham gapiryapsiz bu tilda, men ham gapiryapman. Filolog bo'lishimiz shart emas. Matematikdirmiz, youtuberdirmiz, quruvchidirmiz, farroshdirmiz, farqi yo'q. Bu tilda biz gapiryapmiz va bu tilni tirik tutish bizning vazifamiz. Ya'ni agar faqat filologlar vazifasi bo'lganda edi, bu o'zbek tili allaqachon o'lik tilga o'tardi. Ya'ni masalan, lotin filologiyasi yoki qadim yunon filologiyasiga o'xshab qolgan bo'lardi. Ikkinchi sabab, buni muqaddaslashtirmang tilni. Ya'ni bu eski so'zlarni muqaddaslashtirmang. Ikkinchi, mana o'zbek jamiyatida o'zbekcha gapiradigan, rus, umuman boshqa tilda gapirmaydigan odamlarda ham juda katta bir muammo bor. Sizlar ham bundan juda ko'p aziyat chekkandirsizlar. O'qiganini tushunmaslik va o'z fikrini to'g'ri yetkazib bera olmaslik. Ha. O'zini ifoda eta olmaslik. Ya'ni biz so'zlar orqali aslida fikrlaymiz. Qancha ko'p so'z biladigan bo'lsak, o'zbek tilini qanchalik grammatik jihatdan ham, til faqat so'zdan iborat emas, grammatik jihatdan ham yaxshi biladigan bo'lsak, yaxshiroq fikrlaymiz aslida va qarshimizdagi odamga ham to'g'ri ifoda qila olamiz o'zimizni. Shuning uchun, ya'ni aslida o'zi nima yozganini tushunmaslik bor va o'qilganini tushunmaslik bor. Deymizki, bu so'zni yaxshilab o'rganib olgan paytimiz, mana Quvonch shu narsani yozibdi, men shunday tushunib olgan bo'lardim eskidan, lekin buni bunaqa sinonimi ham bor. Yo bu mana shu so'zni amonimi, men shunga adashtiryapman deb bir idrok qila oladi odamlar. Masalan, hozir bir misol esimga tushib qoldi. Teacher Azam hammamiz taniymiz. Qiyqiriq degan so'zni boshida o'zlari aytib yurardilarda, qiyqiriq, qiyqiriq, qiyqirmadir bo'lsa, kimdir qanaqadir narsani ko'rsa, qiyqiriq o'tdi, qiyqirig'idan o'tdi dirdida va keyin buni lesailisda setga aylantirdi. Ya'ni lesailisga kirsangiz, qiyqiriq degan set bor. Masalan, juda ko'p ishlatiladigan so'z emas. Lekin Azam akani qilgan ishi bu so'zni bilgani uchun va odamlarga tushuntirdi. Mana bu so'z bor, ishlatish kerak buni. O'zini sevimli so'zlaridan bittasi bo'lsa kerak. Va bu case bo'ladi, ya'ni kiritish uchun. Masalan, aytish mumkin edi setga yoki nimadir gap kelganda, inglizchani bilgani uchun qanaqa inglizcha ta'riflab berish mumkin edi. Wow yoki astonishing yoki nimadirlar deb. Azam aka o'zbek tilini balki yaxshi, nima deydi, qayerdadir ko'rib yoqtirib qolgan bo'lsa, qiyqiriq degan so'zni ommalashtirdi-da. O'z odamlar masalan, nimagadir ta'rif bermoqchi bo'lsa, ko'raman, yoshlar ishlatadi qiyqiriq deb. Ha, ha. Azam oldin mashhur bo'lmagan so'zni mashhur qildi. Ungacha menimcha bu so'zni ko'pchilik faqat kelganda kuyovdanmi ko'rganda, o'sha yirtqichimda qiyqiriq, oxirgi qiyqiriq modasi deydi-yu. O'shanda. Masalan, setga aylantirdi-da, bu masalan aynan so'zni qayta, necha yilda hayotini yashashni boshlashiga o'xshaydi-da menimcha. Va siz aytayotganda yangi zo'r fikr berib o'tdingiz, shuni davom ettirib ketmoqchiman. Ifodalash, ya'ni o'zini ifoda etish, masalan, ifoda etish ham odamlarga qanaqadir badiiy tuyuladi-da, lekin u oddiy so'z. Ya'ni explain yourself in inglizda o'zingni tushuntir demaydi, o'zingni ifodala degan ma'noda aytadi-da, ya'ni o'zi butun hayotimiz boshqalarga o'zimizni ifodalab o'tib ketadi. Ya'ni biz o'zimizni masalan o'zini yetarlicha ota-onasiga ifodala olmaganlar buyuk san'at asarlari yaratgan. Ya'ni ifodalash o'zing katta narsa va nega til o'rganishim kerak degan savolga o'zbek tilini o'rgansin, nima qilib ona tilidan dars olib deydi-da bolalar. Ona tilini aytardim. Yosh, endi 17 yosh, 16 yosh ukalarim, nimalarim gapirib qoladi, nima o'rganay, nima o'rganay, nima bilan ishlapaman desam, o'zbek tilini grammatikasini o'rgan, yaxshi topasan deyi va har doim. O'zi mana shu mashhur bo'lmagan so'zlarni ishlatish gapirganimizdan keyin hozir bitta savol kelib qoldi boshimga. Mana masaga yetdim, manga va fantaziyni tarjima qilasizlar.
ularni tarjima qilayotganda qanaqa o'zbek tili ishlatiladi? Ya'ni hammaga tushunarli o'zbek tilimi yoki shu ya'ni auditoriya tushunishiga tushunmaslikka ahamiyat bermasdan shu nima deydi? Iloji boricha har xil sinonimlar ishlatilgan o'zbek tilimi. Iloji boricha har xil, chunki shunday narsa bor. Fantasy adabiyot va manga yoshlarga, yoshlar orasiga kirib borish uchun juda yaxshi bir imkon. Na, juda yaxshi bir sharoit. Ya'ni bu yoshlar bu mangalarni endi albatta havaskor tarjimonlar yerga urmoqchi emasman, lekin Shevada ham o'qishdi. Animelarni ko'rishdi, boshqa qilishdi, har xil narsalar o'qildi. Va modomiki o'sha yoshlar nima bo'lsa ham o'qirkan, demakki elitni bir, elit bir til bilan berishimiz mumkin va ular ham buni o'rganadi. Ya'ni gap faqat juda to'g'ri aytdingiz, Twitterda, Facebookda, Telegramda shunday yozaylik dedingiz. Kitoblarimiz ham bolalar va o'smirlar uchun bo'lgan kitoblarimiz ham albatta bu Navoiy davri tili bo'lmasligi mumkin, boshqa bo'lmasligi mumkin. Lekin ba'zi so'zlarimiz bor, bilasizmi, qarang. Oldin o'qimagansiz, bilmaysiz, eshitmagansiz, lekin birinchi o'qiganingizda bilasiz ma'nosini. Masalan, tutqun. Tutqun asir degani. Mahbusun. Ha. Tolg'in degan so'zning ma'nosini aytib berolmasligingiz mumkin, lekin charchagan, xorg'inni bir ma'nosi ekanligini bilasiz, tolg'in. Toliqqan, toliqish va charchash orasida farq bor-ku. Bular va bular to'liq turkicha so'zlar. Masalan, albatta, ya'ni yo'q joydan yopishtirib qo'yish degan narsa yo'q. Buni ham bir odobi bor aslida bu so'zlar ishlatish ham, ya'ni bular bo'lmas joyga u charchagandi deyish mumkin bo'lgan joyga u tolg'in edi deb qo'ysak g'alati bo'lishi mumkin. Lekin sharoit borida va imkon tug'ilgan paytda asosan o'sha ko'pchilik bilmaydigan lekin ma'nosini hamma biladigan so'zlar ishlatmoqchimiz. Mana manga qaysi mangani tarjima qilishdi? Qanaqa qilib tanlaysizlar qaysi mangalarni tarjima qilishni? Birinchi navbatda populyarlik. Ha, no, uchunarli. Mana masalan haligacha mana shunaqa fikr bor, anime yosh bola uchun, anime kimdir aytadi, LGBTni targ'ib qiladi deydi. Biz undan ham gaplashyapmiz buni ham. Ha, odamlar tushunmaydiki, anime bu chizilgan kinematograf. Kinematografda nechta janr bor bo'lsa, komediya, drama, melodrama, triller, qancha janr bor bo'lsa va qancha yomon va yaxshi kinolar bor bo'lsa, to eng yomon kinodan tortib eng yaxshi kinogacha hammasi kinematografiya ichiga kiradi-ku. Hammasi kinematograf baribir. Animeda ham xuddi shunaqa har xil janrlar bor, yaxshi yomoni bor va hammasi anime degan narsani ichiga kiradi va bu hammasi shunchaki chizilgan kinematograf. Ya'ni uslubni aybi yo'q. Nimadir yomon bo'lsa, sizga yoqmaydigan bir, deylik, an'analaringizga, qadriyatlaringizga to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, uslubni emas, muallifni aybi bo'lishi mumkin, kamchiligi bo'lishi mumkin. Shuning uchun ya'ni anime bir tamg'a emas. Va anime faqatgina uslub xolos. Mana masalan, kimdir ochiq kiyingan bo'lishi mumkin. Buning uchun butun boshli tekstil firmasini ayblay olmaysiz. Ya'ni o'sha futbolkani o'zi ochiq qilib kiygandir. Ha, ochiq kiygan bo'lsa, o'sha tekstil chiqargan minglab kiyimlardan biri xolos. Qaysidir kino yomon bo'lishi mumkin, butun kinematograf. Burgani deb ko'rpani yoqmaylik. Bir misol keltiraman, Neon Genesis Evangelion degan, nima deydi? Mumtoz hisoblanadigan, uje yillar o'tgandan klassikaga aylangan anime bor. Juda ham bahsli, juda ham nima deydi, ba'zilarga og'ir ta'sir qiladigan animelardan biri hisoblanadi, lekin uni masalan asosiy g'oyasi Yaponiya urushdan keyin baribir atom bombasi tushgandan keyin katta talofatlar ko'rgandan so'ng bor umidini yoshlarga qo'yganda va o'sha davrda o'sgan rejissyor o'zini o'sha bosimni o'ziga tushgan o'g'irlik, ichki chimlar ko'rsatish uchun u yaratgan asarda butun dunyoni qutqarish 17 yoshi 3ta 2ta qiz va 1 yigitning bo'yniga tushadi. Deydi, u timsollar orqali ko'rsatib beradi, ya'ni aytadiki, o'sha vaqtda Yaponiyani ham butun bir taqdirini o'sha maktabda o'qib o'tirgan bolalarga qo'yib qo'yishgan. Va hamma ham bundan xursand, hamma ham bundan faxrlanmagan. Ba'zilar ota-onalar bilan uzoqlashib ketgan, ya'ni asarni o'zi rejissyor bilan gaplashgan ekan, bu men ichki depressiyani chiqish uchun yaratgan asarim edi deydi, ya'ni ichimda nima bo'layotganini tushunish va uni ko'rsatish va namoyish etish uchunda. Va nega masalan anime yosh bolalar uchun hisoblashadi? Chunki
qahramonlar ko'pincha yosh bola bo'ladi va ko'pi ulg'ayish haqidagi hikoyalar bo'ladi. Masalan, hozir kimgadir borib ulg'ayish haqida hikoya bo'lsa, tushunmasligi mumkin, izohlash kerak bo'ladi, izohlayman buni. Ya'ni ulg'ayish haqida hikoya nima degani? Qahramon boshida nihol, hech qanaqa kuchsiz, tanishsiz, qudratsiz, hech qanaqa bir qobiliyatlari juda qobiliyatlari hali rivojlanmagan, lekin bir ko'rsatib qo'yilishi mumkin-da va butun asar nimaga bag'ishlanadi? Butun asar davomida u o'z qobiliyatlarini cho'qqisiga chiqish kerakligiga rivojlanishiga ishonadi aytadigan bo'lsak-da va bunda nimalar ko'rsatiladi? Ya'ni qahramonimizni Amir Temur haqidagi filmlarimizga o'xshab doimiy ravishda ulug'vor, zo'r, talantli bo'lib yurmaydi. U vazik qo'pol xatolar qiladi, yaqinlarini yo'qotadi. Animeni boshqa janrlardan asosiy farqlari ham shu. Ya'ni o'zi adabiyotda roman nazariyasida ham bu bor. Ya'ni qahramonning yo'lchiligi, qahramonning sayohati va shunday narsa bor. Bir qahramon mifologik tizimga o'tdik. Bir qahramon bo'lishi uchun, qahramon bo'la olishi uchun turkiy mifologiyaga ko'ra unga bu qahramonligini ayol tomonidan berilgan bo'lishi shart. Ha, vazifa yukmatni topshirish kerak. Yo'q, ya'ni masalan, chunki turkiy mifologiyada bolaning otasi kimligini ona belgilaydi. Endi aytmoqchi bo'lgani, anime dedikki, ya'ni chunki anime o'ta ketgan kapitalistik bir janr. Aytdiki, qahramon bo'lish uchun doim men boysarni yoki boysarni o'g'li bo'lishim shart emas dedi. Ya'ni aristokrat bo'lishim shart emas. Ba'zan o'sha omadsizni o'zi bo'lishim mumkin va balki oxirida ham omadsiz bo'larman animeni oxirida, balki o'larman, hamma narsa bo'lishi mumkin, lekin baribir men omadsiz bo'lishim mumkin, baribir qahramon bo'lishim mumkin. Shuning uchun bu aslida bunday depressiyaga tushiradigan o'ta og'ir animelar bir vaqtni o'zida juda motivatsiya ham qilishi mumkin. Ya'ni o'z qanchalik darajada yomon va uquvsiz bo'lgan taqdirimda ham kunning oxirida do'st topib o'z hayotimning qahramoni menman. Ya'ni alpomish bo'lishga majbur ham emasman va dunyoni ana qilish ham shart emas. Ya'ni o'sha 17 yoshli bolalar bor-ku, dunyoni qutqarishim ham shart emas. 17 yoshli bolalar bir vaqtni o'zida dunyo bilan birga o'zini ham qutqaradi. Ha, o'zini tushunganini asarni o'sha animani oxirigacha Shinji o'z otasini, o'zini mavjudligini tushunish harakat qiladi va asar ham shunga qarab bo'ladi. Yani, ikkita sujet liniyasi ketma-ket ketadi. Ya'ni dunyo va Shinji. Shinji dunyodan kichik emas. Va asar ham beradigan g'oyasi, ya'ni dunyo ham bor, sen ham bo'lsang dunyodan kichik emassan baribir. Sen ham muammolaring ahamiyatliligini bilasan. Mana kunning oxirida masalan siz Sadulla bo'lib qolishingiz kerak, Mirzoxitligacha, men Quvonchligimcha, ya'ni hech kim qanaqadir kimnidir kimi emas, shaxsligicha qolishi kerak. Butun mana shuni ko'rsatadi. Ya'ni masalan Narutoni oladigan bo'lsak, Naruto Hokage bo'lmasa ham uni atrofida shuncha do'sti bor edi. Ha, ha. O'tdi ham mana masalan shu u boshida juda ham klassik misol Naruto, chunki boshida u omadsiz, begona, keyin masalan o'z maqsadlariga boshida erishmaydigan bo'lsa ham, hech bo'lmasa haligi u hamma narsa o'xshamayotgan paytda o'rnidan turib yana davom etsa nimadir bo'ladi. Qanaqadir yengillik bo'ladi, qanaqadir yangi maqsad paydo bo'ladi, orzu paydo bo'ladi. Nimadirga baribir erishish mumkin agarda odam o'rnidan turib harakat qilishi davom etaversa. Mana mana shu g'oya Narutoda juda ham yaxshi singdirilgan va men masalan shaxsan o'zim doim nega tavsiya qilaman, chunki agarda yoshligimda Narutoni ko'rib va mana mana shu g'oyasi menga ham singdirilmaganda, men masalan men o'tirmagan bo'lardim hozir. Yana bir misollar bilan chetlashga harakat qilaman. Ya'ni anime masalasi sizga qiziq bo'lar. Masalan, siz ham eshitgansiz va sizga tavsiya qilishganda Turkiyada yurgan vaqtlaringiz One Piece animesi ekranizatsiyasi ham chiqdi Netflixda. Juda katta hisoblanadi. 1000 qismdan ortiq va hali ham davom etyapti. Odamlar hazilanib turadi. Bu teaser emas, seriyasidir. Qisqasi, masalan, qanaqa dialoglar bor yerda, qanaqa g'oyalar bor. Bosh qahramon Luffy, lekin asarni umuman ko'rishni masalan ko'pchilik ko'rmas uchun bemalol gapiraveramiz, spoiler qilishim mumkin bu masalada. Borib-borib Luffy 17 yoshli bolakaydan turib, ya'ni qirol bo'lishni xohlagan bolakaydan turib, mamlakatlarni ozod etuvchi muqaddas xalosga aylanadi. Ya'ni Simon Bolivar darajasidagi qahramonga aylanib boradi va bu jarayonda sayohat qanday kechadi? Dengiz bor, katta. Dengiz bor, dengizda mamlakatlar bor. Va Luffy har biriga sayohat qilib chiqadi. Ya'ni uni xuddi aziz aytganday sayohat, ya'ni qahramonlik sayohati, xuddi Odisseyaga o'xshab aylanib borib o'zining joyiga qaytib kelish kerak edi. Lekin bu yo'lda sabochiroq ish qilib mamlakatlarga borganda bosh muallif Eiichiro Oda nima qiladi?
hozir mavjud bizdagi mamlakatlar, tarixda mavjud mamlakatlarni bor-ku, o'shalar eskizlarini olib mamlakat yasaydi-da, u yerda sujet yurgizadi. Shuning uchun bu mintaq qism. Ba'zi qismlarga borsangiz, Arabiston bor. Ba'zi joylarga borsangiz, yuqori texnologik, masalan, bizning hozirgi nima deydi, tasavvur qilgan Skyfy kinolarni tasavvur qilgan davr bor. Va hammasida hozirgi dunyoning muammolarini oladi-da, ularga yechimlar beradi yoki ular haqida gapiradi hech bo'lmaganda. Masalan, qullik haqida gapiradi, aristokratlar haqida gapiradi, otasiz o'sganlar haqida gapiradi, urushni haqida gapiradi, Yaponiyani o'zini ko'rsatadi. Eng qizig'i, anime Yapon mahsuloti bo'lsa ham, mini seriyasi kelgandan keyin ular Yaponiyaga borishdi. Shunday, ya'ni animeni shu narsasi yaxshiki, bu balki ko'pchilik insonsini qotirish yoki kulgili tuyulishi ham mumkin. Bollywood filmlariga ham o'xshaydi bir vaqt o'zida. Ya'ni turli xil mamlakatlarni madaniyatlaridan oladi. Ya'ni eski o'sha hind kinolarini ko'rgan paytimizda ham bu raqslari bo'lishi mumkin, qo'shiqlari bo'lishi mumkin, boshqa qiliqlari. Ha. Baqlashadi ko'p juda. Ha. Har xil madaniyatlarni olishi mumkin. Bu bir vaqtning o'zida aytar ekan, inklyuzivlik degan narsa bor. Va ikkinchi ma'nosi ham mayli, sen misrlik bo'lishing mumkin, men norveg bo'lishim mumkin. Shunday narsadan chiqarishimiz mumkin, lekin xudo haqqi hamma yoqda qayg'u bir. Da. Hamma yoqda bitta muammo bo'lishi mumkin. Ya'ni hammani ham qorni, ya'ni o'sha afrikalini ham, shimoliy yevropalini ham qorni ochganda g'urullaydi. Ha. Shu narsani ko'rsatadi. Va yaxshi tarafi nafaqat bitta odam miqyosida qanaqadir muammolarni ko'rsatadi. Masalan, Titanlar hujumi animesida davlatlar orasida qaysidir davlat o'zini haq deb o'ylashi mumkin, boshqa davlat o'zini haq deb o'ylashi mumkin, lekin urush qilishadi va mana shu urushlarning dahshatligini ko'rsatiladi. Ya'ni men masalan yana bir bor mana Titanlar hujumini ko'rganimda yana bir bor urush qanchalik dahshatli, urush qanchalik yomon narsa ekanligini sezishni boshladim detallar bo'yicha, ya'ni asoslar bilan va asoslar bilan hech qaysi taraf aslida urush xohlamasligini yana bir marta tushunishni boshladim. Oddiy qilib sujetni tushuntirmoqchi bo'lsak, ya'ni gap malahatga tushganini tushuntirish uchun devor bilan o'ralgan mamlakat bor. Elziya deyiladi va uni tashqarisida olam bor. Nu xuddi istalgan davlat fuqarosi o'zini shunday sezadi, ya'ni uni devor bilan o'rab olishgan va uni tashqarisida olam bor, u chiqmaguncha bila olmaydi tashqarini va u tashqaridagi bilimlarni oladi, ichkaridagi o'sha hukumat maktablari joylarida odamlardan va bunga masalan tashqaridagilar yaxshi deyish mumkin, tashqaridagilar yovuz deyish mumkin va asarda tashqaridagilar yovuz deyiladi va tashqaridagilarga ichkaridagilar yovuz deyiladi, devor ortida turganlar va ular bir-biridan nafratlanib bir-birini ko'rmasdan o'zgalashtirish shu turadi shu narsani, ya'ni asar qanaqa yuz berayotgan va bunaqa misollar tarixda cheksiz, ya'ni odamlar bir-birini ko'rmasdan turib mana harbiy frontda o'zgarish yo'q. Sizda bo'lsa kerak, masalan bir oxirlarga borib qolganda ikkita askar nima deydi, bittasi fransuz, bittasi nemis, bir-birini o'ldirish kerak bo'ladi. Ammo ikkalasi bir-birini o'ldirish xohlamaydi, lekin majburligini tushunib turadi. Chunki ular yillar davomida butun hayotigacha fransuz seni dushmaning, nemis seni dushmaning deb kelganda ular anu xohlamayapti, charcha ekan, sillasi qur ekan. Yo'q, o'sha insoniyatning azaliy ehtiyojini ham aytadi o'sha narsada. Bizga dushman kerak. Ya'ni bizga qanchalik darajada ikonalar, qanchalik darajada idollar kerak bo'lsa, bizga dushman kerak. Va dushmansiz inson yashashi mumkin, lekin xalqlar yasha olmaydi. Xalqlar birlashishi uchun dushman kerak. Va Aaron obrazi va Aaron bosib o'tadigan yo'li va Aaron qiladigan tanlovlari sizni ham o'zingizni bosh qahramon eslatib o'tishdi. Bu Aaron Yegerni qiladigan tanlovlar sizni ham o'zingizni axloqiy o'lchovlaringiz, mezonlaringiz shubha ostiga oladi. Masalan, bir tanishim zo'r narsa yozgandi. Masalan, Lars von Trier juda ko'pchilik yomon ko'rishadi-ku. Yomon nima deydi? Bu mag'ir kinolar kerak, og'ir kino. Qaysi kino? Dogville, Lars von Trier rejissyor. Lars von Trier. Aytadi asarni masalan og'ir narsani o'qiganingda agar o'z axloqiy mezonlaringni sog'lomligini olmasang, nima deydi, sen yalqovsan degan ma'noda gapirganda, ya'ni Titanlar hujumi xuddi shunaqa qiladi. Ya'ni siz Eronga qarab turib, masalan, uni o'rniga qo'yib ko'ra olasiz, chunki Eron oddiy yigit, u qanaqadir aristokrat yoki nimadir emas, shunchaki unga kuch kelib qoladi. Va u kuch istalgan odam kelishi mumkin edi. Empatiya qura olasiz u bilan birga. Da, masalan, Eron qo'pol qilib aytganda millionlab odamlarni genotsidga uchratadi-da va fan masalan kuzatayotgan tomoshabin hali ham Eronni yaxshi ko'radi. Chunki muallif nima qildi? Eronga sabablar beradi shu yer orqali. Siz o'tiribsiz bir tomondan, chunki masalan millionlab ana kursdagi yo'sarlarni Eron chaqaloqni masalan kurs epizod bor, ana chaqaloq o'ladi-ku. Shu narsalargacha ko'rsatilgan va
tomoshabin shu joyda o'zini axloqini hal qilib olishi kerak. Ya'ni erani qo'llab-quvvatlaydimi yoki yo'q, u to'g'ri kelmaydi, men urushga qarshiman deydim. Bu o'ylashga majbur qiladigan narsa. Masalan, aytdi, detski anime deyishlari mumkin, lekin mavzuni qarang. O'zi animeni kim yosh bolalarni multfilmlar deydi, bilasizmi? Yoshligida Ampanmanni ko'rib qo'ygan. Shundan keyin mana mana shu anime deyishgan deymi? Akuka Grimlar. Grimertaglar ular ham anime edi. Qancha odam seni ko'rdi? O'sha bitta rostdan ham yosh bolalar uchun chizilgan animeni ko'rishadi. Bo'ldi, anime mana mana shu multfilmni nomi ham anime deb o'ylashadi. Bo'ldi shu bilan. Pikachuni bir marta ko'rishadi, bo'ldi. Men hammasi shunaqa deb o'ylashadi. Bu animelarga qiziqqanim, masalan, ko'pchiligim, balki sizlarda bo'lgandir bilmadim, yoki boshqa adabiyotchilarda. Bitta kinoni ko'raman. Qaysi kino bo'lishi mumkin? Serial Raised by Wolves. Uni tavsiya qilaman uni ko'rishni. Ko'rdim, dedimki, qaniydi shuni kitobi bo'lsa-da tarjima qilsam. Qaniydi zo'r, chunki juda zo'r syujeti bor. Bo'pti, ikkinchi sezonda biroz xaltura bo'ladi. Keyin bunga o'xshagan nimalar bor dedim. Ya'ni aynan betakror syujeti bor narsalar nima? Animelar. Ham betakror, ham juda tanish bizga. Keyin animelarni ko'rgan paytimiz deylik Quvonch aytadi yoki boshqa o'rtoqlarim aytadi, buni ko'r, buni ko'r deb. Aytamanki, bularning kitobi bormikan? Tarjima qilsak deyman. Bor, deydi, manga. Qaniydi romani bo'lsa deyman, lekin masalan, vaqt o'tgan sayin o'zida ham bir innovatsiyalar vujudga keladi. O'zida ham bir yangi ichki surishtiruvlar boshlangandan keyin dedimki, bu mangalar nimaga tarjima qilmaylik? Bo'lishi mumkin. Hamma ham men kabi anov bo'lishi shart emas-ku, roman o'qish shart emas-ku. O'qimoqchi bo'lgan va lekin bundan tashqari mana animelar yarimda to'xtab qoladi, mangalar bo'lib ketaveradi-ku, boya aytdim. Mangalar haftalik chiqadi. Ha, Delicious in Dungeon degan bir animeni ko'ryapman. Oxirgacha chiqmadi. 18-ta 22-ta seriyasi chiqdi menimcha. Lekin uni 50-60 nusxasi bor. O'zi animega klikkiga bo'linadi. Animatsiya chiqishini kutadigan yillab va bitta sezon chiqqanini ko'radi-da qiziqib ketadi-da, keyin ular mangani o'qib tugatib qo'yadi. Aslida bunday deb ham o'ylayman ba'zan, bu animelar aynan mangani sotish uchun chiqqan narsalar emasmikin deb ham o'ylayman. Yo'q, men o'ylayman, anime bu mana masalan kinematografda aktyordan qanaqadir hissiyotlarni ezib, rejissyor sifatida ezib chiqarishingiz qiyin-ku. Aynan sizga kerak qanaqadir hissiyotlarni aktyor ko'rsatib berishi har doim ham o'xshamaydi. Mangada ham har doim ham ko'rsatib bera olmaysiz, masalan, bitta to'xtatilgan fokus berilgan rasmlar orqali. Lekin animeda agarda mana mash hissiyotni nima deydi, burab ko'tarib urib, musiqa orqali qanaqadir epopeya ko'tarib, shu muallif rostdan nima tomoshabinga bermoqchi bo'lgan hissiyotini anime orqali ko'rsatib berish mumkin-da, chunki bu animatsiya uni xohlaganingizcha qimillatishingiz mumkin. Mangani xohlaganingizcha qimillata olmaysiz. Kinematografda aktyordan xohlaganingizcha aynan siz xohlagan hissiyotni chiqarib ola olmaysiz har doim ham. Lekin animeda bu narsa o'xshaydi. O'shanga anime men o'ylashim bo'yicha muallifni maksimal tarzda tomoshabinga nimani ko'rsatmoqchi bo'lsa, shuni maksimal tarzda ko'rsatish instrumenti. Yana bir ikkita misol keltiraman anime masalasiga. Sizga yozgandim bu haqida. Birinchisi Jujutsu Kaisen, o'zbekchasiga hozircha norasmiy tarjimadan Afsungarlar jangi tarjima qildi. Ruscha chunki magicheskaya bitva edi. Keyin Chelovek Benzopila, Chainsaw Man, o'zbekchasiga nima endi? Arra odam. Arra odam. Masalan, ikkita anime, ikkita manga. Mavzularni oladigan bo'lsak, dunyosi masalan fantasy dunyosi qanday tuzilgan? Chainsaw Man'da asosiy insoniyat kurashadigan umuman qahramonlar kurashadigan narsa bu ularning qo'rquvlari. Ya'ni antagonistlar qo'rquvlar, ya'ni insonning qo'rquvlaridan iblislar paydo bo'ladi deydi va o'shalarga qarshi kurashish kerak bo'ladi. Ya'ni eng katta qo'rquv masalan nazorat bo'ladi. Ya'ni inson o'zi xaosga tushib qoladi, hamma yoq tartibsiz va inson nazoratga intiladi, yoki ba'zilar 20-chi asrda eng qo'rqinchli narsa totalitarizm bo'lgan bo'lsa, nazoratdan qo'rqardi. Va bosh qahramon bermang, lekin men ko'ryapman uni. Yo'q, men tushuntiraman, prosta olamni tushuntirishchi, bu spoiler emas-ku. Va bosh qahramon Denji 16 yoshli, 15 yoshli bola, ota-onasi o'lib ketgan, yetim, lekin uni qanaqadir katta maqsadi yo'q. Masalan, Naruto'ga o'xshab Hokage bo'laman ham maqsadi yo'q. U shunchaki yashayapti.
u shunchaki qo'pol qilib aytganda nima deydi, shirin ovqat yeyish va ayollar bilan bo'lishni xohlayman deydi. Hayotda maqsading nima deydida, bu hayotda maqsad nima uchun risk qilasan desa, ko'kraklarni ushlamoqchiman deydi. Aytadi keyin ko'kraklar ikkita, hayot senda bitta deydida. Bu joyga kelsam tashlarmiz, shunaqa dialogi bor. Nima deydi, ko'kraklar ikkita bo'lsa ham hayot senda bitta deydi. Tipa suratda o'lib ketishga sal qoladi, nima uchun bunaqa qilding deydi. Anavi qiz menga shu qilsam shunaqa qilishim vada berib ko'kragimni ushlashni vada beruvdi. Masalan, aytayotganim shunaqa ham oddiy qahramonga keyinchalik rivojlantirib sujet beradi. Unda u masalan Albert Camus'ning Begonasidagi Merso. Bu his qilmaydi hech narsani. Uni yaqinlari yo'q, u mehr ko'rmagan. U qanaqadir bitta o'rmonning ichidagi kulbachada, vayronida zo'rg'a ochiq o'lik o'lib qolish holida yashab yurgan bo'ladi. И keyin jamiyatga qo'shilishni boshlaydi va bizni nima odam qiladigan savolga javob berib boradi. Va hali ham javob beryapti anima. Shuning uchun ko'rishyapti buni. Jujutsu Kaisen bo'lsa, insonning afsuslari taqlanatlarga aylanishi haqida. Ya'ni dunyoda nima bo'ladi? Kimdir afsus odam har doim o'lganda deydi, afsus bilan o'ladi deydi. Va o'sha afsuslar keyin la'natlarga aylanadi. Biz la'natlar bilan kurashishimiz kerak. La'natlar bilan sehrgarlar kurashadi. И oddiy olam, lekin uncha kirsangiz ketdi keyin bu yo'q. Hozir gapirsin ertakka o'xshar. Lekin o'zini ko'rganingizda sujet sudrajiga boradiki, aytiladigan so'zlar ham. Aytadiki, sevgi bu dunyoda eng katta taqlanatdir deydi. Eng katta afsus ham sevgidan keladi deydi. Va eng kulgili narsa shu bo'ldiki, masalan anime yosh bola uchun deyshtiku, qarta shunaqa bo'lganda Yevropa, AQShda nimalarni aytishadi-da, chunki o'sha animechi blogerlarni kuzatib borsam, bir vaqtlar deydi, bizda ham nima deydi, bullying qilishardi, ismimizdan kulishardi deyapti-da. Va hozir zalda Jujutsu Kaisenning asosiy bitta jangi bor, kim bilasiz o'shada. O'shani Lady Gaga bilan ishlangan edit turadi, bolalar shuni eshitib trenirovka qiladi. Ya'ni ularni orzusi 3 nima bor, asosiy qahramon. Toji Zenin, Sukuna va Gojo ularni tipa nima deydi? Jacket-da, takoy, kachok nimada? O'shani formasiga erish sifatida bolalar zalga chiqyapti. Ha, u madaniy jihatdan juda katta bir ikona holiga kelgan, ya'ni anime body deyiladi o'shani. Yo'q, bosdan erishmoqchi ular motivatsiz, ya'ni ba'zi bitta nima yozganini kulgili qilib biz o'rganib chiqishimiz kerak. Bitta shu ikkita personaj necha ming nafar bolani zalga chiqishga majbur qilgan bilish kerak deb. Chunki zalda rostdan turadi. Balki bizni chiqaradigan ro'yxatimizni siz ham ko'rgandirsiz. Ichida deylik, Berserk kabi tahlikali suvlar bor, tahlikali mangalar bor yoki o'sha Vagabond kabi. Vagabond tahlikali emas? Nega tahlikali deysiz? Yo'q, asli siz uchun tahlikali emas, shuncha anime ko'rganingizdan keyin, ya'ni birinchi boshlash uchun Vagabondni o'qiyapsiz-da bola. Endi eslan, nimaga tushundim. 18 yoshli 18 plus ko'pa aslida. Nima uchun 18 plus? Buni bir tushuntirib ketishimiz kerak bu yoqda. O'zbekistonda bu taxtlar o'yinida ham men asosan asabimga tekkan narsa bu 18 plusni ustidan kulishda, boshqa qilishda yoki ha deb barmoq silkitganlar bo'ldi o'qiyotganlarga. 18 plus jinsiyat degani emas faqat. Qon, vahshiylik, deylik, shunaqamga insoniy qadriyatlarga to'g'ri kelmaydigan nonko'rlik, xoinlik kabi narsalar bor. Ular ham 18 plus asli, ya'ni 14 yoshli bolaga u Chainsaw Man'ni o'qitish to'g'ri emas deb o'ylayman. Ya'ni bunchalik darajada vahshiylik bor. Va shu bilan birga to'g'ri aytyapsiz. Va shu bilan birgalikda bitta tavsiya ham bor. Masalan, mana hozir Bayets Baki, Jangchi Baki ham masalan yosh bolalar uchun juda to'g'ri emas. Masalan, ularni sport bilan shug'ullanishga ilhomlantirish mumkin, lekin o'ttiga qadriyatli biroz noto'g'riroqdi yosh bola uchun. Balog'at ketish kerak ularni ko'rish uchun. Aynan zo'ravonlik, aynan nima jinsiy kuch shu odamni baxtli qiladi. Haligi o'tta har bir hattoki bosh qahramon ham, hattoki boshqalar ham shunchaki hayotdagi eng kuchli odam bo'lgan harakat qilishadi va oliy haligi maqsadi shu bo'ladi. Yosh bola maktabda urushib yurmasligi uchun va maktabda eng kuchli bo'laman deb yurmasligi uchun boshqa bitta anime bor, juda ham eski anime. Ruschada Первый шаг, inglizchada Fighting Spirit, manba. Ha, ko'rdim. Bokschi haqida ko'rsatib yuborish kerak. Ikkinchi sezonni nima ko'ryapman? Botta bokschi haqida tushuntiribsizlar. U yoshligida maktabda omadsiz bo'ladi, uni ustidan kulishadi,
kambag'al bo'ladi, faqat bittagina onasi bo'ladi, ular haligi nima baliq tutgani borganlar uchun har xilani anaqa udichkalar berishadi, lotka olib berishadi, kema olib berishadi, shu bilan hayot kechirishadi. Xullas hayoti qiyin. Shu bilan bir kuni u bitta bokschini ko'rib qoladi. Men ham shu odamga o'xshab kuchli bo'lmoqchiman deydi. Haqiqatan boks bilan shug'ullanishni boshlaydi, lekin o'tdi ham uni omadsiz odam rivojlanishni boshlaydi, kuchli bo'lishni boshlaydi, lekin kuchli bo'yotgan paytida rostdan zo'r bokschiga aylanib ketadi. Boks bilan shug'ullanayotgan paytida va raqobatchilar bilan ushlayotgan paytida, ularni yutayotgan paytida u har bir raqobatchisini o'zidan kuchliroq bokschiligi havas qilib qaraydi, rosa hurmat bilan qaraydi ularga, ularni qilayotgan mehnatini rosa ham qadrlaydi va masalan agarda hattoki ularni uni raqobatchilar yutqizib qo'ysa ham rosa rahmi keladi. Juda ham katta empatiya bor bu animada va boks orqali u shunchaki hayotni ma'nosini topish, hayotda rostdan ham kuchli emas, baxtli bo'lish va shu bilan birgalikda boshqa raqobatchilarga, boshqa odamlarga, hattoki boks bilan shug'ullanmaydigan odamlarga mehr bilan va empatiya bilan qarashni o'rgatadi mana mana shu anime va mana mana shu Naruto bilan birgalikda birinchi anime sifatida juda ham zo'r ketadi yosh bolalarga. Keyin Dragon Ball. Bolalar adabiyotiga o'tishdanda bu haqida savollarim ham bor edi, chunki siz e'lon qilgandingiz, bolalar adabiyotiga ham ajratyapmiz, chiqaramiz deb. Aslan The Dragon Ball shu yili muallifi olamdan o'tdi va Meksikada motam e'lon qilindi. Kartellar bir bilan urushdi. Meksikaning kartellari bilasizmi, narkotik o'cha bizneslari Dragon Ball nima uchundir DVD'da ko'rgan bo'lsa kerak hammasi Dragon Ball ashaddiy muxlislar. Ular stadionlar bor, katta futbol o'ynadigan. O'sha yerda to'plab anime tomosha qiladi Dragon Ball'ni. Shu darajada mashhur. Bilman, bu Latin Amerikasida ham juda mashhur. Negadir? Aynan shu. Keyin o'sha olamda o'tganda muallif ular motam qildi. Keyin odamlar yozdi, Meksika kartellari o'zaro urushni to'xtatdi, chunki Akira Toriyamani vafot etgan kuni bo'lgan, shuning uchun shunga shu darajada mashhurlikka erishgan. Ya'ni bu aslan oddiy bir 10 kishilik loyihada olib qarasangiz chizilgan nima deydi, shuncha narsa deysizmi, masalan kapitalizmni mevasi deb. Chunki anime o'zi nima uchun paydo bo'lgan? Anime sizga aytganda aktyorga har doim aktyor har doim muallif istagan ko'rinishda emotsiyani chiqarib bera olmaydi va kino yoki serial olish juda ko'p odam, juda ko'p mablag' talab qiladi. Animada bo'lsa shunchaki sizda studiya bo'lsa va siz cheksiz ishlay olasiz. Va hozir endi zamonaviy texnika ham qo'shilgan. Endi hazillar bor, Mappa degan studiya bor, animatorlar uyga jo'natmaydi, ular oilasida ko'rmaydi, qiziqlashadi, chunki studiya juda ko'p zakazlar olgan, tinmaydi ishlaydi-da, rostdan og'ir ishlashatgan ular. Va bir tarafda Miyazaki bor. Miyazaki boshqa bir mavzu. Ko'rganmiz Miyazaki? Albatta. Qaysilarni masalan? Unesionnoye prizrakami? O'zbekchada endi bilmayman. Ruhlarning qochishi. Ruhlarning qochishi. Ruhlar tomonidan olib qochilgan. Ya'ni ruhlar olib qochgan. Ruhlar olib qochgan. Xajachi zamok yuradigan qasr bo'ladimi? Yurar qasr. Yurar qasr. Avvalni shunda nima deymiz? Ukkining yurar qasrimi? Yo, hall u. Hall ismi. Hall ism. Aslida lekin lug'aviy ma'nosi uvvas, ya'ni uvillash ma'nosida. Malika Mononoke. Mononoke juda zo'r narsa. Keyin anaqa tul anaqa yenotlarga o'xshagan hayvonlar urushib yurishadi-ku. My neighbor. Totoromi yoki Totoromasi? Ya'ni qo'shnilar haqida, qo'shnilar haqida. Ana shaharda ular o'rmonni kesmoqchi bo'ladi, ular qarshi kurashadi-da, bo'ldi, eslam nomini chiqarib qo'yaman. I oxirgi ko'rganim anaqa ko'pini ko'rganman, hozir nomi esimda. Bola va saqoq qushini ko'rdingizmi? Bola kabi saqoq qush. Yo'q, aytgancha hali ko'rmadim. Oskar oxirgi ko'rganim haligi nomida bir shamol bor, xullas Wind Rising, shamol Wind Rising. Bitta ayol vafot etayotgan bo'ladi kasallikdan. Shu haqida. Veta Clip Chaitrus. Menimcha eng yaxshi animesi shu, chunki menga juda qattiq ta'sir qilgan i grafik jihatdan juda kuchli. Keyin yana bir g'oyaviy jihatdan ham kuchli. Pompoko bor. Pompoko boyagi yinotlar. Pompoko. Menga yoqqani yana Porco Rosso. Porco Rosso. Uchuvchi. Noir janri. Oq qonmalarda. Ana detektivlar bo'ladi-ku, kaptir viskiyni ko'tarib, ana ajrashgan bo'ladi. Ana qanaqa kes qidirib yurgan bo'ladi. Men Yaponiyaga borganimizda Studio Ghibli'ni do'koniga kirib qolganman. Tasavvur qiling. Hamma o'sha
Hamma mana hozir yetib chiqqan animelarimizga doir suvenirlar to'lib yotibdi, o'yinchoqlar, suvenirlar, nima kotta-kotta har xil kostyumlari kirib qolsangiz, xuddi qanaqadir tasavvur qilib bo'lmas yoshligingizni mag'ziga kirib qolgandek bo'lasiz. Ham qarang, bu yoqda shunday narsa borki, ya'ni Ghibli'ni klassiklashtirgan asosiy narsa 11 yoshida ko'rasiz Mononoke'ni. Va 30 yoshingizda ham ayni hayrat bilan ko'ra olasiz. Mana 11 yoshimizda ko'rgan multfilmlari 95% bugun deylik bizga ham yosh bolalarikida yoki cringe tuyulishi mumkin, boshqa erish tuyulishi mumkin. Lekin Ghibli'ni hech qaysi narsasida siz hayratlanmay qolmaysiz. 11 yoshli bolani ham hayratlantiradi, 30 yoshli katta erkak yoki ayolni ham hayratlantirishi mumkin. Aslan Kikining yetkazib berish xizmatini men 2-sinf filmda ko'rgan bo'lsam, o'tgan yil shu yil yana qayta ko'rdim. Shunchaki o'sha xuddi o'sha istoq, xuddi o'sha mazza qilish, xuddi o'sha sujet. O'sha mana bu dengiz ustidan supurgisi bilan uchib ketayotgan bu yoqdan biri sokin yaponcha qo'shiq beradi-ku. U ana o'sha ekstaz. Bugun mana endi Mid Journey chiqdi yoki boshqa narsalar chiqdi. Asosiy eng ko'p ishlatilayotgan o'sha promptlardan biri Ghibli uslubi. Hamma narsani Ghibli uslubida. Endi uni ham albatta kapitalizm siqasini chiqarishyapti-da. Menda to'g'ridan-to'g'ri mana Ghibli bilan bolalar adabiyotiga keldik. Masalan, Miyazaki ayol qizchalar ko'p bu qahramonlar. O'shanda aytgan, ya'ni men yaponiyalik yoshlarga, umuman dunyo qizlariga yaxshi va yetarlicha nima deydi, ularga yordam bera oladigan rol modellar berishni istaganman deydi. Feminizmda rol model, ya'ni ularga primer podrach, chunki bolalarga ko'p. Bolalar bir vaqt o'zida ham Aleksandr Makedonskiyga havas qilishi mumkin rol model sifatida olib. Yoki bo'lmasa oddiy tan ko'chasidagi mahalladagi qahramon, oddiy mahallasidan chiqib qahramon. Bunday o'ylab ko'rsak, O'zbekistonda ham ayollarga rol modellar kamroq umuman tarixdan olib qaraganda, chunki ular yozilmay qolgan, tadqiqot ham qilinmagan O'zbekistonda masalan. U rol modellar ni ham aslida erkak markazli hukumat bergan unga, mana Zulfiya xonim, qani yoki boshqa Tumarislar. Albatta bular juda qadrli insonlar, albatta qadrga loyiq insonlar, lekin deylik, buni biz o'zimiz topmaganmiz. Tepadan bunday qo'l bilan berilgan va bu qo'l doimiy ravishda erkak qo'li bo'lgan. Ayollari o'zi bir ikonlashtirgan, ayollari o'zlari tomonidan qahramonlashtirilgan yoki insonlar yo'q. Shuning uchun, ya'ni masalan, va albatta onalar juda katta qahramon, lekin shunday narsamiz bor. Ya'ni har bir ona qahramon. Ona bo'lmagan inson qahramon bo'la olmaydimi degan bir savol ham qo'yilishi kerak bu yerda. Ya'ni yoshgina qizcha ham bo'la olmaydimi? Janna d'Arc o'xshab. Ha, shunday. Ya'ni onalik albatta qahramonligi juda yuksak bir shakl, ya'ni lekin ona bo'lmaguncha qahramon bo'la olmaydimi? U yagona tarz shakl emas, qahramonlik shakli emas. Mana hozir yaxshi adabiyot haqida gaplashdik, ya'ni odamlarga yaxshi ta'sir ko'rsatadigan adabiyot haqida gaplashdik, asarlar haqida gaplashdik. A yomon adabiyotchi nima deb o'ylaysizlar, unaqasi bormi? Yomon adabiyot mavjudmi yoki yomon asarlar ham adabiy qomusga kira oladimi degan narsaga, aslida bu yoqda yomon adabiyotni emas, didni kim belgilaydi deb savol bersak to'g'riroq bo'ladi. Ya'ni umumiy did bir qomus kim tomonidan kim tomonidan aniqlanadi, belgilanadi. Buning uchun aslida alohida filologiyani bir bilim branshi bor, qomusshunoslik yoki O'zbekistonda ba'zan manbashunoslik ham deyish mumkin, lekin bu biroz boshqa tarafga ketadi. Kanonologiya. Qomusshunoslik asosan o'ta siyosiy, ideologik bir tushuncha. Ya'ni masalan, O'zbekistonda ham yaqin-yaqingacha bor, sekin astaligi bilan u filologiyadan ham chiqib ketyapti. Asosan kim darsliklarga kirgan bo'lsa, o'sha qomusdadir degan narsa, yoki qomusdagi yozuvchi, yomon asar yozishi mumkin emas degan bir tushuncha bor edi va hozir ham bor, aslida butun dunyoda bor. Chunki u bir vaqtni o'zida bolalarga, millatni bolasiga o'qitila olsa, demakki xavfli yozuvchi emas. Endi kimlar belgilaydi buni? Masalan, o'zbek darsliklari o'qib ko'rganimizda haligacha men biroz qarab ko'raman, kontrol qilaman, nazorat qilaman kimlar bor deb. Bizning paytimizda 9-sinfmi, 8-sinfmi? Xayriddin Saloh degan bir shoir qo'shilganda, 8-chi adabiyotda keyin yo'qolib ketdi u odam. Keyin bir kuni Iqbol Mirzo bilan gaplashayotdik bu narsani va dediki, shaxsan men bunday shoirni tanimayman dedi. Xalq shoiri, senator o'zi
va bu narsalarga juda ko'p e'tibor beradigan odam. Shaxsan men Xayriddin Saloh degan odamni tanimayman. Va bu yoqda shunday savol bor. Qomusga kirayotganlari aslida qomusga kiritayotgan insonlar ham oddiy odam. Ular ham tanish bilishi bor. Bu darsliklar yozadigan odamlar ham tanish bilishi bor va darsliklar deylik necha million 1 millionta chiqsin bo'yi aytganimizdek. 1 millionta chiqadigan bo'lsa, o'sha shoirni she'rini o'rtacha 800 mingta bola yodlaydi vazifa uchun. Endi bu yoqda savol berilishi mumkin. Bu shoir yomonmi? Yomon bo'lsa nima uchun adabiyotga kirdi? Va ikkinchi narsasi davriy nomnosiblik, nomutanosiblik degan narsa. Deylik, Nietzsche o'zini davrida ko'p o'qilmagan bo'lishi va yomon yozuvchi sifatida olingan bo'lishi mumkin. Lekin bunday asarlarini o'qiyotgan paytingiz odam rockstar. Hozir va 21-chi asr uchun yozilgan aslida asarlari, chunki o'sha yoki mana Adorno degan faylasuf bor, paytida Frankfurt maktabidan. Bu Frankfurt maktabi haqida ham alohida gapirishimiz mumkin. Aytadiki, bittagina gapi bor. Osvensimdan, Auschwitzdan so'ng she'r yozish varvarlikdir deydi. Ya'ni insonlar shunday, insonlar shunchalik darajada qiynaldi, insoniyat xo'rlandi, sen kelib uni bir adabiyot detali sifatida olib, unsuri sifatida olib she'r yozib, uni sotyapsan va o'zing shuhratga erishyapsan. Bu o'ta varvarlik, yovvoylikdir deydi. O'sha paytda Adorno'ni tushunishmaydi, chunki aytadiki, she'riyat, adabiyot bu insoniyatni qaysidir ma'noda hissiy tarixi, solnomasi. Biz solnoma yozyapmiz aslida, siz tushunmayapsiz deydi. Adorno ha, meni hozir tushunishmayapti deydi. Kak o'zi ham aslida nemis yahudisi bo'lgani uchun urushdan avvaloq Amerikaga ketadi, o'shda New School for Research degan universitetda dars beradi, boshqa qiladi. Lekin bugun biz uchun yomon deyilayotgan yozuvchilar ertaga juda yaxshi bo'lishi mumkin. Buni aslida didam belgilamaydi. Bir asarni yaxshi yomonligini vaqt belgilaydi. Chunki vaqtlar asosida bilamizki, mana didimiz asosan bir paytlar kommunizm davrida bir narsani yoqtirgan bo'lsak, bugun kapitalizm davrida boshqa narsani yoqtiramiz. Bizni o'qiyotgan kitobimiz, ya'ni ichayotgan qahvamizgacha hamma narsa siyosiy bo'lgandan keyin albatta didimiz ham siyosiy bo'ladi va George Orwellni aytganidek, har doim kuzatilamiz, har doim yo'naltirilamiz. Shuning uchun aynan bugun yozilayotgan bir kitob yomon deyi, bir kitobni yomon deyish albatta juda katta bir insoniy huquq, lekin o'qima deyish juda g'alati narsa. Ya'ni o'sha biz o'tgan galgi podkastda ham aytdik, gaplashdik buni. Turk yozuvchilarini, ya'ni turk yozuvchilari shaxsan bu meni juda asabimga tegadi bu atama, chunki butun boshli turk adabiyoti bor va umuman deylik ingliz adabiyotidan umuman kam emas yoki o'zbek adabiyotidan umuman kam emas. Ularni tarjima qilishmaydi va har xil anime yosh bo'lish uchun degandek gap. Xuddi shunday. Ya'ni faqat biz ko'rgan narsa, turklarda shunday gapi bor, ot ko'zoynagi degan narsa bor. Masalan, aravaga qo'shilgan otga u yoq bu yoqqa qaravormasligi uchun shunday bir ko'zoynak beriladi. Biz shunday narsa qilyapmiz. Faqat ko'rgan narsamizdangina iborat deb o'ylayapmiz. Va bular ham o'tar ketar deydi-ku. Mayli, o'tmayotgan paytda o'qima deb majburlamaslikdan ko'ra shunday narsa deyishimiz mumkin. Nima uchun o'qilyapti? Endi bu yoq uchun adabiyot filologiyadan ko'ra ko'proq sotsiologiyaga o'tib ketadi. Nima uchun o'qilyapti? Xuddi shunday, mamlakatni diniy kitob o'qiyaptimi? Nima uchun? Ya'ni o'qima, ya'ni diniy kitob demaymiz, ya'ni dinni sotayotgan kitoblarni, dinni o'ta yerga urib sotayotgan kitoblarni o'qiyaptimi? Demakki, bu xalqqa qandaydir soddalik kerak. Demakki, bu xalq entertainment yo'q bundan boshqa. Va o'qiyotgan paytim mana shu asarlarni o'qib mazza qilayotgan odamni boring filologga emas, psixologga ko'rsating. Balki uni qandaydir psixologik narsasi bordir. Ya'ni biz ham aslida davlatga o'xshaymiz. Davlat ham tinimsiz to'g'ridan-to'g'ri chora ko'radi. Masalan, buni ishlatyapsanmi, buni kiyma deydi. Lekin agar tadqiqot qilmoqchi bo'lsak, chindan ham o'rganmoqchi bo'lsak, nima uchun buni kiyyapti, nima uchun buni o'qiyapti degan bir backstory analizi qilishimiz kerak. Bu ham endi buni adabiyotga tatbiq qiladigan bo'lsak, yomon asar bormi deganimizda yo'q. Bugunning yomon asari bor faqat. Hozircha yomon asar bor. Hozircha yomon asar bor. Mana Navoiy davrida, ya'ni har Navoiy davri juda uzoq ko'rinadi bizga, yoki mana Abdulla Qahhor davrida shunaqangi ko'p yozuvchi borki. Lekin faqat Abdulla Qahhor kelgan. Mana Oydin degan yozuvchini kimlar biladi?
qaysi asarni o'qiyamiz yoki masalan Parda Tursun degan yozuvchi bor, o'qituvchi. Uni asarlari qayerda ishlatiladi bilasizmi? O'zbek tili izohli lug'atida faqatgina misol berish uchun asarlardan foydalaniladi xolos. Ko'rmagan, hech qanday uni asarini o'qiganman degan odamni ko'rmaganman. Demak, ki yomon asar ekan. O'sha paytda lekin minglab sotilgan, 60 ming, 70 ming tirajda chiqqan kitoblari. Ya'ni bugun ham aslida bestseller bo'layotgan asarni yaxshi yomonga ajratgandan ko'ra nima uchun o'qilyapti deb analiz qilgan. Xoh bu bozor analizi bo'lsin, xoh psixologik bo'lsin, sotsiologik, hatto antropologik ham bo'lishi mumkin. Lekin aynan to'g'ridan-to'g'ri qarshi chiqadigan insonlar biz emasmiz menimcha. Tushunarli, ancha yaxshiroq taklif berildi. Ya'ni yomondan ko'ra nima uchun savolni ko'proq qo'yishimiz kerak? Nimaga shunday bo'layaptidan ko'ra? Va bunda o'zimizdan sudya yasamasligimiz kerak. Chunki mana neoliberal bir davrda yashayotgan bo'lsak, hech kim masalan, mana biz ham gaplashib o'tiribmiz. Qahramonlik ko'rsatayotganimiz yo'q. Yoki bizni ko'rayotgan YouTube'dagi odamlar pastida balki biznikiga o'xshagan boshqa bir podcast bordir. Buni ha, bu kelib birovni haqqi bormi bunaqa gaplasha olmaysanlar deyishga yo'q. Gap saviyada ham emas. Davlat qonunlariga zid bo'lmagan har qanday narsani qilish mumkin. Faqat endi o'zimizdan studiya yasamasdan nima uchun qiziqish uchun o'rganaylik shu narsani deyapman. Ya'ni qiziqish uchun so'raylik. Uni yerga urmaylik yoki bir degumanizatsiya degan so'z bor-ku, ya'ni insonsizlashtirish, bir insonni insonligini olib qo'yib, uni bir faqat tajriba quyoni sifatida qo'lga olish. Bu ham yomon narsa aslida. Shu bir insonni inson ekanligini, insoniy ehtiyojlari va insoniy his-tuyg'ularini hisobga olgan holda buni bir tahlil qila olishimiz kerak. Buning uchun birozgina psixologiya o'qisak, birozgina psixanalizdan xabarimiz bo'lsa, ko'p narsa aniqlashishi mumkin. Bu tushunarli. Endi bolalar adabiyotiga keladigan bo'lsak, mana Sadi bilan tashqariga chiqib, mana vaqt gaplashib qoldinglar. Men ismini chiqarib qo'ydim yozuvchini. Sadi bilan xursand bo'lib ketsak, o'qiganmisiz sizni Sadi sirasi? Yo'q, yozuvchini. Balki hozir aytmayligimda biz nashriyotda shunday narsa bor. Prosta nomini aytasiz-ku. Shunchaki sizga qasma-qas uchun borib muallifligini oladigan nashriyotlar bor. Prosta sizga qasma-qas. Masalan, mana Zabarjat Media'da men uni mualliflik ishlarini ham qilib turaman. Asar tayyor. Bilasizmi, asar tayyor va yozuvchi biz aslida bir asar tarjimasidan avval muallifligini olamiz, lekin tarjimon o'zini ko'nglidan chiqarib tarjima qilgan. Bunaqa balki bilmadim, o'zi ham yosh, mualliflik huquqlari O'zbekistonda bilishmas balki deb o'ylagan yoki balki nashriyotga yoqmas bu asar. Bir tarjima qilay-da ko'rishsin degandir. Ya'ni ayblay olmaymiz. Bu narsa biz chiqaramiz degandan keyin kichkinagina shov-shuv qilganimizdan keyin mail otdik. Buni yaqindagina berib yubordik deyishdi. Bilasizmi? Yaqindagina berib yubordik deyishdi. Endi baribir bir yo'lini topamiz. Aynan bu chunki turk tilidan tarjima qilingan portugal yozuvchisining kitobi. Portugalcha tarjimonimiz yo'q baribir. Turkcha mualliflik huquqlarini olishimiz mumkin. Ya'ni bir-birimizni tagimizga suv quyishni juda yaxshi ko'radigan bir jamiyat. Birinchi marta eshitaman bunaqa narsa. Ha, bu narsa ko'p. Ya'ni masalan, ya'ni qarang, qo'lida tarjimoni bo'lmaydi, yoki u asar haqida no idea deymiz-ku. O'sha hech qanday fikri bo'lmaydi. Prosta ha, bu nashriyotni avvalgi kitobi yaxshi sotilgan, demakki bular doim sotiladigan kitob chiqaradi. Olib qo'yay. Demak, Quvonch so'radilar boshda ko'chada, yoshligingizda qanaqa kinolar, kitoblarni o'qigansiz deb so'radi. Eng birinchisi u juda ham banal. Banalni nima bo'ladi o'zbek tilida? Siqa. Siqasi chiqqan. Siqasi chiqqan asar Harry Potter 7-ta kitobi, lekin undan keyin shu fantasy yozma ko'rinishdagi fantasy qiziqib ketganman va keyingi o'qigan asarlarim Artemis Fowl haqida bo'lgan. U yozuvchi emas, bu bosh qahramonning ismi. 14 yoshli millioner bola, lekin ena quti. Yo'q, ena quti faqat qizlarga ishlatiladi. Ha, yo'q. Ena deyapti-ku ona. Ha, to'xtang, o'g'il bola bo'lsa-chi, geniy nima deyiladi? Pakana chol deyiladi. Yo'q. Pakana chol deyiladi ba'zan. Ya'ni qishloqlarda, albatta bu yoqda men bir taklif berayotganim yo'q. Ya'ni o'ta aqlli, favqulodda aqlli bola. Pakana chol deyishadimi rostdan? Ha, ya'ni masalan kichkina bola o'zini yoshiga yarashmagan kattalarga xos narsalar gapiradigan bo'lsa, ya'ni kattalarga xos ish qilmoqchi bo'lsa, buni pakana chol deyiladi aslida. Kichik chol. Ona xotinga o'xshab ketmayaptimi bunga? Ha?
Yo, a u nima deydi? Ona xotinchilik emas-ku, rostdan ham aqlli. Rostdan aqlli bo'lsa, favqulodda aqlli deb qo'ya qolaylik. Okay, favqulodda aqlli 14 yoshli millioner bola haqida u shunchalik aqlli bo'ladiki, o'zini shu aqli bilan nima deydi? Boshqa olamlar bor ekanligini kashf qiladi. O'sha olamlarga kirishni yo'lini topadi va shu bilan sayohatlar boshlanib ketadi. Uni ham bir 6tami 5ta kitobi bor, esimda yo'q. Kichkina edim, hammasini o'qib chiqqandim. Semiz kitoblar, shu Harry Potter qanaqa bo'lsa, u ham shunaqa miqyosdagi kitoblar. Va men umid qilamanki, agarda o'zbek tiliga tarjima qilinadigan bo'lsa, shu kitobda nima qiziq taraf bor edi? Har bir bet tagida shifr qoldirilgan. Ya'ni shu nima deydi? Elflarning tilida qoldirilgan shifr bo'lar edi. Har bir bet tagida va kitobni o'qib bo'lgan yildan keyin bir nima qilib mana shu shifrni nima deydi? Tarjima qilish mumkin edi va shunda qanaqadir message, ya'ni xabar chiqib keladi. Buni hozir bu asarni biz yaxshi boshladik. Bu asarni mualliflik huquqlari bo'yicha ishlayapmiz biz. Faqat shunday bir muammo borki, masalan, yangi nashriyot sifatida mualliflik huquqini olish qiyin. Chunki aytadiki, qaysi asarlarni tarjima qilgansan degan bir muammo bor. Savol bor. Deylik, bu bilan birga Neil Gaimanni, Gaiman deylik. Neil Gaimanni Coraline asari uchun ham olyapmiz hozir. Masalan, Mahin Nursaidova bilan gaplashganimizda u aytgani va meni o'zim ham multfilmiga juda qiziqqanim, kitobi juda zo'r. Gaimanni boshqa asarlari bular bo'yicha ham mualliflik huquqlari bilan ishlayapmiz. Faqat shunday narsa borki, bolalar adabiyotida, O'zbekistonda yaratilayotgan adabiyotda o'rtada tushunarsiz bir shaklda uzilish bor nasllar atrofi orasida. Ya'ni masalan, 80-chi yillarda ijod qilgan bolalar adabiyoti namoyandalari bilan 2020-chi yillarda ijod qilgan bolalar adabiyoti namoyandalarini olib qaraganimizda shunday bizniki juda primitiv bo'lib qolyapti. Juda ibtidoiy bir asarlar berilyapti. Bolaga nisbatan hurmatsizlik ham bo'ladi. Xudoyberdi To'xtaboyev asari emas, aynan meni aytayotgan fikrlarim juda siqqa bo'lishi mumkin. Ya'ni doim biz Sariq devni minibni beramiz. Juda zo'r asar chindan va dunyo standartlariga mos asar men uchun. Xudoyberdi To'xtaboyevni u romanini olaylikda. Bugun qaysidir nashriyotdan chiqqan bir o'zbek yozuvchisining kitobini olaylik. Albatta rahmat aytish kerak aslida bu yozuvchiga, lekin deymizki, ya'ni Xudoyberdi To'xtaboyev bu asar yozgan paytda o'rtada telefon degan narsa ham yo'q edi. Faqat multfilmni faqat oqshom ertaklarda ko'rardi bolalar. Ki ularga shunday qiziq narsa beribdi. Hozir bugun bolalari qo'lida telefoni bor, plansheti bor yoki shunchaki o'yin uchun telefonlari bor, boshqalari bor. Endi bu bolalar Valorant o'ynashi mumkin. PUBG o'ynagan bolaga qanday qilib siz yozgan kitobni beramiz? To'g'rimi? Ya'ni faqat bolalarda kurashish kerak ular ham entertainment masalasida. Da, shunday. Ya'ni masalan, to'g'ri, ko'pchilik narsada ilhomiy bir narsa yozishimiz mumkin. Ilhom kelgan paytda yozishimiz mumkin. Lekin bolalar adabiyoti doimo ilhom bilan ishlamaydi, afsuski, chunki bu yoqda pedagogik tushunchalar bor. Masalan, bundan 10 yil, bundan 20 yil avval yoki 15 yil avval o'ta normal qabul qilingan bolalar mehnatini ekspluatatsiya qilish bor. Va bugun bu normal narsa emas. Ya'ni bolani bor 10 yoshli bolani borib paxta terish normal narsa emas hech bo'lmaganda savodxon kesim orasida. Va bu bola ota-onasiga yordam berdi deb maktabga bormasdan paxta dalasiga borishni o'sha romaniziga qo'shish qonunan mumkin bo'lmasligi kerak. Masalan, mana hozir biz o'zimiz bolalar kitoblari uchun 20tacha kitob saraladik massagetda va bilasizmi, nechta odam o'qidi? 7ta odam o'qiyapti. U kitob tarjimonga yetib borishidan avval. Bular kim? Mana inglizcha biladigan, ya'ni yoki inglizchasini o'qiy olmasa, bu mutaxassis turkchasini, ingliz ruschasini beradigan kimlar o'qiyapti? 2ta bolalar psixologi. 2ta boshlang'ich maktab o'qituvchisi. Keyin 1ta muharririmiz bor. Keyin bitta aynan shu Gulxan, G'uncha, Tong yulduzi kabi gazeta, bolalar gazeta va jurnallarda 15-20 yil ishlagan bir muharrir opa. Keyin albatta men o'qiyapman va ya'ni men bir avtoritet emasman bu bo'yicha, lekin shunday narsa. O'tgan yili bir yil davomida biz universitetga bog'liq bolalar va o'smirlar adabiyoti ilmiy tadqiqotlar markazi bor. U yoqda filologlardan ko'ra ko'proq neuroscience deymiz-ku.
o'sha asabshunoslar, ongshunoslar ishlaydi. Mana shunday qilardik. Bolani qo'liga kitob beramiz, buni biz tanlaymiz. Adabiyotchilar tanlashadi. Bolani qo'liga kitob berganimizdan keyin boshiga o'sha maxsus moslamalarni kiygizib, aynan qaysi sujetni aynan qaysi burilishida miyasida qanday elektrlanishlar yuzaga kelyapti. Bu bo'yicha meni birozgina tajribam bor adabiyot bo'yicha. Deylik, birozgina ogohlik bor. Masalan, qanday ogohlik? O'ta qizil, bordovi qizil deymizki, qon qizil rang ba'zi epilepsiya kasali bo'lgan bolalarda xurujga sabab bo'lishi mumkin ekan. Ba'zi masalan deylik, so'zlar yoki ba'zi shakllar, mana bolalar uchun mangalar deymiz yoki bolalar uchun komikslarda ba'zi shakllari o'ziyoq bolada travma yaratishi mumkin ekan. Shundoq ham bolani hamma yoqda bolaga masalan o'ynayotgan o'yinlari deylik yoki ota-onani tajribasizligi deylik bolaga travma ko'pda o'zbek jamiyatida. Bu o'lganni ustiga tepgan qilib biz ham travma bermaylik deb travmasiz bir asarni bermoqchimiz. Bu holatda ya'ni o'zbek bolasida travma yaratadigan narsa amerikan bolasida travma yaratmasligi mumkin. Uning uchun bo'lmasligi mumkin yoki o'zbek bolasi uchun normal narsa xitoylik bola uchun juda fojiali narsa bo'lishi mumkin, qo'rqitishi mumkin. Buni ham hisobga olgan holda deylik madaniyatshunoslarni o'zimizga jalb qilmoqchimiz hozir endi. Vau, ya'ni sizlar o'zbek bolasiga nima travma yetkazish mumkinligi va mumkin emasligini o'rganib, shuni asosida asar yaratmoqchisizlar. Tarjima qilmoqchisizlar. Bu holatda deylik yozuvchini o'zini ruxsati bilan ham albatta. Ba'zi joylarda senzura berilishi mumkin. Bu ultra haligi yuvelir ishku. Har bir kitob zargarona. Zargarona ishku bu har bir tarjimaga qancha kuch ketib qoladi va arziyermakan? Menimcha arziydi, chunki natijada bilasizmi, masagetni shunday narsa deyish mumkin. Juda katta pul umidimiz yo'q. Va demoqchimizki, buni ham bir podkast loyihasi sifatida ko'ring. Mana deylik, bu yoqda ham sizlar odamlarni chaqiryapsizlar, vaqtiga qaraysiz, boshqa qilasiz. Bizda ham shunday ko'ngillilar bor. Ya'ni o'qituvchilar ko'ngilli sifatida o'qishadi va mablag'imiz bo'lsa, albatta beramiz. Va ko'p asosan o'zini qoplasin uchun ishlatiladi bolalar adabiyoti asosan. Asosan o'zini qoplasin. Ha, ya'ni masalan biz shuni o'ylayapmiz. 5 yildan keyin hech bo'lmasa bizning kolleksiyamizda bir 100 ta bolalar kitobi bo'lsin. Buni qachon ko'rdik? Mehrinoz Abbosovani kitob nusidami, Facebookidami yoki Dilbar Ismatullayevada ko'rdimmi? Ya'ni jurnalist qiz. Ular aytdiki, bolalarimizni tilini o'zbekcha chiqarishni istaymiz, lekin juda kam. Masalan, oddiygina bir tarjimon sifatida aytaman, oddiygina multfilm tarjimalarida yoki o'zimizning o'zbekcha multfilmlardagi narsalarda juda ko'p so'zlar meni tilim tishimga tegadi. Ya'ni deymanki, shu yoqda shuni bir muharriri yo'qmikan? Va bu bolalar mana ko'pchiligimizda ham bo'lgandir. Juda ko'p televizor ko'radigan bolalar televizordagi o'sha badiy tilda gapira boshlashadi. Meni ukam shunday, juda ko'p televizor yaxshi ko'radi. Azam ham shunaqa aytgancha. Tech razam ham xuddi shu. Ha, shu. Ya'ni televizordan o'rgangani uchun o'ta sun'iy o'zbekcha. Ya'ni meni buni turkchaga quloqni kesadi. Ha, mana turkchada ko'rgan paytimiz bolalar kattalardan ko'ra ko'proq yengil va toza turkcha gapirishadi. Ko'proq xalqona va kundalik hayotda ham ishiga yaraydigan turkcha, lekin keyin buni kelajakka ham olib boradi. Mana o'zbek bolalaridagi muammo nima bilasizmi? Yasama bir o'zbekcha bilan gapirishadi, lekin 2 yil o'tgandan keyin buni hech qayerda qabuli yo'qligini va bu aslida erish tuyulishini, o'ta yasama tuyulishini bilgandan keyin ko'cha tiliga o'tib ketadi bu bolalar. Qo'pol qilib aytganda, masalan yigit bolani olsak 14-15 yoshlik, keyin o'sha o'zi yasam o'zbek tili chiqqan uni, keyin masalan oddiy aytganda kimgadir sevgisiqo qilish kerak, kim bilandir orani ochiq qilish kerak, kim bilandir ishga kirganda suhbatga borish kerak, yoki bo'lmasam hayotida har xil lahzalar bo'ladiki, u tili orqali faqatgina o'sha so'z orqali o'zini ifodalab keta olmasa, yo yutqizadi yoki mandir yo'qotadi. Va masalan rostdan qiyin o'zbekchada, masalan o'zbekchada ko'chada urushmoqchi bo'lsangiz ham rus tili sizga yordamga keladi faqat. Qanchalik g'alati va kulgili va balki achinarli eshitdi-da, kim bilandir janjallashmoqchi bo'lgan vaqtingiz ruscha so'z ishlatishga
majburlangan deb sezasiz o'zingiz yoki ruscha ishlatsangiz yutish ehtimolingiz oshayotganda ham tuyuladi. Ma'lumotga kelib qolgan emotsiyalar faqatgina o'z betil orqali chiqarib yuborishga yanaqa bilishmaydi to'g'ri so'zlarini. Nima deydi? Faqatgina o'z betil orqali butun mana shu emotsiyani chiqara olmaslik hissiyoti paydo bo'ladi. Ya'ni aslan, ya'ni bunda ham boya gaplashganimizdek, o'sha to'g'ri so'zlarni targ'ib qilmaslik yotadi. O'sha televizordagi filmlar aslan sevgiga aytiladigan bo'lsa, hozir o'sha televizorda aytiladigan kliplarda ko'rsatiladigan yoki dialoglar tuzilishiga-da hayotda hech kim unaqa sevgisi qo'rqmaydi-da. Ну, masalan-da to'g'risida aslan jiddiy niyatini bu darajada yasamalik bilan aytmaydi. Juda ko'chalashtirib yuborish ham emas, masalan, deylik, menga turmushga chiq degan so'zni menga erga tek di, ya'ni bir inglizga bunday gapirtira olmaysiz, baribir erish tuyulishi mumkin, lekin baribir shuni qaysidir ma'noda tabiiylashtirish mumkin. Ya'ni aytamiz-ku biz senga oyna olib beraman boshqa degan. Shuni qo'sh yoniga hech bo'lmaganda. Ya'ni bir amerikalik aytmasligi mumkindir, lekin kutasiz-da mana hamma narsa shu expectationga borib taqiladi, kutishga borib taqiladi. Ya'ni siz bu amerikalikdan bu gapni kutasizmi? Va bu birinchi taraf, ikkinchi taraf siz bir o'zbekdan bu gapni kutasizmi? O'shani o'rtasida oltin bir me'yorni topish kerak. Ya'ni bizga o'rgatilgan til bizni hayotimizdagi vaziyatlarni hisobga olmagan. Ya'ni shunday, shunday. Ya'ni bunda ham aslida sovet elitizmi bor. Ya'ni masalan, bilim xalqdan olinmaydi. Biz akademiyalarda yaratamiz bilimni, keyin xalqqa beramiz sun'iy ravishda. Va xalq ham uni istasa oladi, davlat majburlasa oladi, bo'lmasa yo'q. Xuddiki nimaga o'xshaydi bu, bilasizmi? Agar xalqqa o'zida demokratiya istagi bo'lsa edi, saylovga borardi. Lekin shunchaki ustavda borligi uchun saylovga boringlar deyiladi, boshqa deyiladi. Chunki xalqning fitratida yo'q, bu fitratga ham bog'liq narsa. Yana bitta muammo bor, masalan, rus tilidagi kontent iste'mol qilgan, lekin faqat o'zbek tilini asosan biladigan odamlar bo'ladi-ku. Ya'ni o'zbek tilidagi kontent iste'mol qilmaganda, lekin o'zbek tilini yaxshi biladi, rus tilini yomon bilib, rus tilidagi kontentni iste'mol qilib yururka. Shu odamlarda gap tuzishda strukturasi aralashib qolgan. Ya'ni rus tilida gap strukturasi boshqa, o'zbek tilida gap strukturasi boshqa, to'g'rimi? Shunaqa muammo borki, nega tabiiy holatda o'zini izhor qila olmaydi? Chunki mana masalan, juda ham ko'p ko'raman odamlar gap ikkiga bo'linadigan bo'lsa, ikkita qismi bor bo'lsa, birinchi qismini aytadi-da, ruscha shto gapini ishlatadi-da, nima key deb. Ha. Keyin gapning ikkinchi qismini yana o'zbek tilida aytib ketadi. Ya'ni mana mana shu shto bu odamlar rus tilida gap tuzish strukturasi bilan o'zbek tilini aralashtirib olgan va shu deb ko'pincha masalan qanaqadir fikr kelsa ham yoki hissiyot kelsa ham uni odam tasvirlab bermoqchi bo'lsa strukturasi rus tilida keladi deb boshiga. O'zbekcha gaplarni bilsa ham tuzolmaydi, to'g'ri tuzolmaydi. Masalan, men tip asosida o'tkazib juda ko'p ishlatardim. Gapimni ulab ketishni aytganda, gapimni ikkita qismga bo'lib bo'lsa, ikkinchi qismini ulashim uchun menga tip asosi kerak bo'lardi, fikrni esimda bo'lish uchun. Buni sababi chalamachatlik, chunki u o'zbekchadan boshqa tilni bilmaydi degan odamingiz ham aslida o'zbekchani juda yaxshi bilmaydi. Ha, ha. O'zbekchani bilish, masalan, shu ta'rifining o'zbekchani bilish nima degani? Ona tilini bilish o'z ma'nosi ichida o'zini to'g'ri ifodalab bera olishga borib taqaladi. Mana qarang, bu IELTS inglizchasiga o'xshamaydi, mana qarang. IELTS inglizchasi bor, kundalik gapirishimiz bor, akademik inglizchamiz bor. O'zbekcha shunday toifalanmagan. O'zbekcha shunday toifalanmagan. Masalan, universitetda ishlatadigan o'zbekchamiz bilan mahallamizdagi o'rtog'imiz bilan ishlatadigan o'zbekchamiz bir-biriga qorishib ketgan. Lug'at alohida emas. Shunday, lug'at alohida emas. Buni sababi ham yana sovetga borib taqalishi mumkin. Ya'ni sinfsizlik, bir sinfning yo'qligi. Ya'ni masalan deylik, professor bilan o'sha kamsitish uchun aytmayapman. Prosta sinflik bor-ku baribir. Professor bilan ko'chadagi taksist bir-biri bilan gaplashayotgan paytda ham aka-ukadek gaplashishi mumkin. Bu yomon narsa emas aslida samimiyat ma'nosida. Lekin o'rtada bir lisoniy farq deymiz-ku. O'sha lisoniy farq bo'lmagani uchun bizning boshimiz g'ovlab ketgan. Qaysi o'zbekcha? Qaysi o'zbekchani o'rganay? O'rganadigan narsamiz nima ekanligini bilmaymiz aslida. Ya'ni ko'cha tilida albatta baribir ichimizdan instinktiv o'laroq bilamiz. Masalan, ko'chada aytilgan gapni domlangizga aytolmaysiz.
oyiz bilan gaplashgan gaplashgan payt ishlatgan gaplaringizni men bilan gaplashganda ishlata olmaysiz, to'g'rimi? Xuddi shunday shaklda buni ilmiy bir toifalanishi yo'q. Mana IELTS qanday bor, masalan? IELTS yoki GRE da ishlatiladigan so'zlar bor. Shularni xalqqa o'rgatmaganmiz. Ona tili darsliklarimiz juda chalamachatdi, chunki bizni o'zimizni tilimiz juda chalamachatdi, kundalik tilimiz. To'g'ri, mana masalan rus tilida biznes tili bor, poeziya tili bor va ko'cha tili bor va har birini masalan har bir mana shu uslublarda agarda har xil gap yozilsa sezasiz. Mana bu biznes tilida yozilgan, bu poeziya tilida yozilgan, bu ko'cha tilida yozilgan deb sezasiz. Agarda o'zbek tilida nimadir yozilgan bo'lsa, uni farqlay olmaysiz baribir. Agar u to'g'ri rasmiy bo'lmasa, rasmiyni hamma farqlaydi. Faqatgina rasmiy ajratilgan. Rasmiy ajratilgan. Shu bilan birgalikda rasmiy o'ta tushunarsiz ko'pincha. Lekin men inglizchada ham legal til bor-ku, u ham ko'pincha. Yo, inglizcha juda ham qiyin, ha, lekin masalan o'zbek tilida ham juda ham anu qanaqadir ta'riflash va tushuntirishlar ko'payib ketdi. Faqat qirollik yozayotgan bo'lsa. Yo, yo, shunday narsa bor. O'zbekchada qanchalik uzun yozsam, qanchalik o'sha uzun yo, bu juda noto'g'ri tushunchada. Qanchalik uzun va murakkab gap tussam, shunchalik rasmiy bo'ladi. Vaholanki. Ha. Nima? Vergulsiz yana. Ha. Bir xilda ma'munda gap bo'ladi, o'rtasida bitta ham vergul yo'qdek. Tanu, men gapni boshdan oxirgacha borguncha ma'nosini yo'qotib qo'yadi. Ha. Vaholanki rasmiylik aslida o'sha ruslar aytadi chotka. Tak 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 ketish kerak. Mana inglizchada ham shunday bo'lishi mumkin. Mana inglizchani amendment degan narsasi bor, ya'ni konstitutsiya, Amerikan konstitutsiyasiga kiritilgan anular o'zgarishlar. Birinchidan tortib 13-chi eng oxirgi o'zgarishgacha bo'lganda, birinchisi o'sha Lincolnlar davrida, 13-chisi keyinroq kelingan. O'sha paytdan boshlab ingliz tilini qanchalik darajada qisqarib soddalashib borganini ko'rasiz, moddadan moddaga. O'zbekchada ham aslida shunday qilinishi mumkin, ya'ni deki mumkin emas de shuni. Ya'ni sen adabiyotshunos emassan, sen adabiyotchi emassan, bir nazariya bermayapsan. Buni ya'ni masalan Eshmat o'qiydi, Toshmat o'qiydi. Filologiya fanlari doktori o'qimaydi buni. Rasmiy til aslida eng sodda bo'lishi kerak. Yoz va qisqartirilgan pishi sakrashadigan shu mashhur rus muharriri asari bor edi rus olamida, bundan keyin marketing olamidagilar juda bilardi uni. Qanaqasi o'zbekcha tarjima qilib chiqaribdi va shunda bir zo'r fikr yozilgan, aynan matn ustida ishlaydigan xalq aytibdi, farqi yo'q, muharrirmisan, copywritermisan, tarjimonmisan, matn post yozasan, moddiy ssenariy yozsan, farqi yo'q. Sen qilishing kerak bo'lgan asosiy ish nima degani? Bo'yash, shirish, aldash, olib qochish va shunga o'xshash boshqa harakatlar hammani qo'lidan keladi. Seni qiladigan asosiy matn bilan rost gapirish deydi. Rost va qisqa gapirish deydi. Ya'ni o'qigan odamga qisqacha ortiqcha bo'yoqlarsiz yetkazib berishing kerak ma'lumotni. Hozirgi davrda ma'lumot juda ko'p deydi. Buning uchun masalan yozilmagan hamma inglizchada ham hamma tilda bor, yozilmagan qonunlar bor, qoidalar bor, masalan mana bu til bo'yicha, bu yozilmagan qonunlar bo'yicha eng yaxshi kitoblardan biri juda qisqa, juda kichkina kitob. Xurshid Do'stmuhammadni jurnalist bo'lmoqchimisiz degan kitob. Masalan aytadiki, o'sha jurnalistik uslubni tushuntirganim, men ham ko'pincha tarjimamda shundan foydalanaman. 16 iyundan 17 iyunga o'tar kechasi deb yozyapsan, lekin vaholanki 15dan 17 ga sakrab o'tolmaysan-ku deydi. Shunda 16ni yozma. 17 iyunga o'tar kechasi deb yoz deydi. Yoki mana meni o'zimni tushungan narsam, ingliz tilidan tarjima qilayotgan paytimiz, buni ko'pincha reklamalarda ham ko'ramiz. Men tarjimaman deb baqiradi. Matn. Qachon kelgan so'z ishlatadi? U ham masda, mana qarang. Mana inglizchada har bitta gapda biz kishilik olmoshini ishlatishimiz kerak. Hi-hi deb ketaveradi-ku ular, hi-hi deb. Bo'lmasa bo'lmaydi. Lekin o'zbekchada unday emas. Masalan, Sa'dulla keldi, nuqta qo'yamiz-ku. Keyin u kitobini oldi degandagi u kerak emas. Sa'dulla keldi, nuqta kitobini oldi. Chunki o'sha kitobni olgan insonni Sa'dulla ekanligini bilamiz biz. Shuni, ya'ni bir o'zbek bunday gapirmaydi. Grammatik jihatdan bunaqa qoida yo'q. Inglizlarda bor bu qoida. Ha, grammatik jihatdan, ya'ni aslida bunday olib qaralganda o'zbekchani grammatikasi shunaqangi darajada elastikki, hamma narsa qilishingiz mumkin-da. Mana inglizchani, balki ruschadan juda yaxshi biladigan odam emasman, bilmadim. Ya'ni lekin ruschada ham juda qat'iy grammatika bor. Mana rodlar bor, boshqa bor. Ya'ni o'zbekchada mazza qilib ishlash mumkin. Rodimiz yo'q. Yoki masalan, oddiygina bitta
fe'l jihatidan olib qaralganda zamonlarda juda keng bir zamonimiz bor. Men ishlayman deganimizda hozir ham to'liq ishlashni aytishimiz mumkin yoki kelajakda ishlashimiz mumkin. Ya'ni bunaqangi juda sodda va elastik bir anomiz bor o'zimiz uchun, grammatikamiz bor. Shuni ishlatish bunchalik ham qiyin bo'lmasligi kerak. Masalan, mana hozir o'sha rasmiy tilda shunaqa bo'lish kerak deyapmiz-ku. Men buni nega shaxsan o'zim sezaman, chunki mana YouTube'ga muqova qilamiz. Yoki masalan, odamlarga qanaqadir ma'lumot yetkazishimiz kerak har doim va biz hech kimga atchot bermaymiz-ku, ya'ni ustimizda kimdir turmayapti. Biz o'zimiz uchun odamlarga mana shu ma'lumotimizni yetib borishi juda ham muhim. Shu mana muqova yasashda boshqa nima qilishda qancha qisqa va tushunarli bo'lsa, shuncha ko'p bu ma'lumot sotiladi. Qo'pol qilib aytganda, ya'ni shuncha oson bu ma'lumot auditoriyaga, xalqqa ketadi. Va agarda rasmiy tilda xuddi shunaqa super qisqa, super tushunarli qilib yozishganda edi, odamlar davlatda nima bo'layotganligi, qonunlarda nima bo'layotganligini bilishi muhim-ku, jamiyat yaxshi qurilishi uchun va o'zini tushunishi uchun. Ana shunda qonunlarda nima bo'yapti, qonunlarda qanaqa o'zgarishlar bo'yapti va nimaga ahamiyat berish kerak, nimaga ahamiyat berish kerak emas, shu narsa jamiyat bilan ancha yaxshi tushunilgan bo'lar edi agarda super qisqa qilib ishlatsak hammasini. Keyin masalan taranadigan so'zlar ham o'zgarishi kerak deydi. Masalan, bilmayman, bu qanaqadir bildingiz, o'ta bir havaskor fikr sifatida eshitdilar. Masalan, Oliy Majlis Qonunchilik palatasida yoki O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasida deb yozishadi-da. Rasmiy tillarda yozilganda yoki xabarlarda yozilganda. Balki bilmadim, qachondir shunday kunlar aytib ketadi. Xalq uyida bugun majlis, xalq uyi deb atash mumkin. Parlament. Taraflar o'zbekcha ajrashishimiz mumkin masalan. Ya'ni, lekin endi baribir terminologiya bo'yicha qaror qabul qiladigan odam bizmasmiz. Lekin mana bu yerda aytmoqchi bo'lganim, mana Turkiyani misolini aytaman. Qonunchilik palatasi hamma tumanda yoki hamma viloyatda yo'qki, bittagina qonunchilik palatasi bor. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi deyish qanchalik kerak? Mana hatto konstitutsiyada ham yozilganki, O'zbekiston va O'zbekiston Respublikasi bitta ma'noga keladi. Ya'ni qonunchilik palatasi ham shunday. Bu eng yaxshi ko'rgan moddalarimdan biri shu til borasida. Ya'ni yoki masalan, mana juda chiroyli narsalar ko'raman. Korxonalar haqida bir reklama bo'ladi, do'konlar boshqa xizmat ko'rsatishda. Chilonzor tumani deb yozilmaydi har doim ham. Chilonzor 12-ko'cha. Ya'ni yetadi shu tuman ham cool turadi-da shu. Mana masalan, biz ham Massaget nashriyoti demadik. Massagetni o'zi yoki Books demadik, balki bilmadim. Ba'zi joylarda Books deyishimiz mumkindir, lekin mana dedikki, kitob chiqaramiz. Shpaklovka chiqarmaymiz yoki qurilish mollari chiqarmaymiz. Kitob chiqaramiz, Massaget nashriyot, ya'ni ikkovi sinonim bo'lsin dedik. Shuning uchun, ya'ni mana 75 ta yakkasaroy yo'q-ku O'zbekistonda. Ana narsa ham o'zbek tilini evaziga deysizki, o'zbek tilini tashlab ketish eng zo'r so'z. Masalan, ba'zi narsalarni aytmasdan, nima deydi, so'zni gapni yakunlamasdan ham yakunlab qo'ygan bo'lishingiz mumkin-da. Shunday narsalar bor edi bizda, ya'ni masalan, 7 ta so'z bo'lishi kerak, sizni 5 ta qo'shishingiz mumkin, bu so'z bor edi deb tasavvur qilib ketiladi. Shunaqa qoidalar bor edi. Shunchaki shu darajada shunaqa so'zlarni. Ko'pchilik mana ningni ishlatishni bilmaydi. Masalan, mushuk ovqati bilan mushukning ovqati orasida ma'no farqi bor. Mushuk ovqati hamma mushuklarga yeyiladigan, beriladigan ovqat. Mushukning ovqati uyingizdagi ovqatasi, uyingizdagi mushuk uchun. Uni aytyapsiz, bilasiz kim ekanligini, qandayligini. Masalan, shuni ko'pchilik bilmaydi, mana Tog' sukunati degan bir asar bor edi. Tog'ning sukunati deganda, demakki, muallif biladi, muayyan bir tog' deylik, u Urgut tog'imi, Everestmi yoki tog' sukunati degan paytda umumiy bir tashbih ishlatilgan. Buni ko'pchilik bilmaydi aslida. Qasoskorning oltin boshi. Ha, qasoskorning oltin boshida o'sha qasoskori kimligini bilamiz biz. Qasoskor oltin boshi emas u. Ha. Ay. Yana bir mavzuga keladigan bo'lsak, yozib gapim. Yo. Aynan o'tgan yili hali yo'lga qo'yilmagan, lekin sizni fikringizni olmoqchiman mana shu haqida. Ming kitob loyihasi ishga tushirilgan, qilishyapti, tarjimalar amalga oshirmoqda, ancha mediada ham bor, suhbatlar amalga oshirishyapti. Biz Mirzo bilan bir 5 yildan beri tanishmizda va oldin talaba vaqtimiz ikkalamiz ham ko'p gaplashardik, yaxshi kitoblari nima deydi,
g'arb akademiyasini, o'sha Yevropada o'qiladigan akademik kitoblar, mashhur asarlar, ilmiy ommabop asarlari haqida gaplashardik, o'ylardik, bu haqida ko'pchilik bilishi kerak deb hisoblardik, ko'rdik, ming kitobda ko'p kitoblar bor, yani biz o'sha vaqt gaplashib yurgan. Xursandmisiz? Aslida xursandman. Ya'ni xato hamma yoqda bo'ladi, xatolar bo'lishi mumkin, kim xato qilmaydi? Xatolar bo'lishi mumkin va chindan ba'zi kitoblar, aslida ba'zi emas, juda ko'p kitoblar aynan o'sha sohaning mutaxassislari tomonidan tavsiya qilingani uchun chiqarilyapti. Faqat shunday narsa bor, deylik, o'sha ichidagi, o'sha loyihaning ichidagi avtoritet kesimlarni ba'zi odamlari kitoblarni o'qimagan va qanaqa qilib ta'sir qiladi? Hammasi. Bu shunday ta'sir qiladi, qarang. Masalan, bir kitob bo'lishi mumkin. Menga berilgan kitob haqida gapiryapman. Bir kitob bo'lishi mumkin va bu juda ko'p o'qilgan bo'lishi mumkin, lekin kim tomonidan o'qilgan? Yevropa, Amerika. Men bu yoqda oy biz mentalitetimiz yetganim yo'q. Bunday olib qaralganda, bunday tagini ko'targaningizda o'ta irqchi kitob. Chunki hamma kashfiyotlari oq tanlilar qilgan yoki inglizlar qilgan oq tanli ham. Masalan, men bu haqida gapirganimda o'sha tepadagilar aytdiki, ruslar ham bor kitob ichida. Deyishdi. Ruslar u ham oq tanli va xuddiki men ana demoqchi emasman, voy Xorazmiyni aytmabdi demoqchi emasman. Ya'ni masalan, xudo haqqi, endi 19 asrda qandaydir hind bordir. Qandaydir bir deylik turk bordir, bor-ku. Yoki ish qilib aytmoqchi bo'lganimni tushundingiz. Juda tarixiy, juda iddaoli bir nomi bor. Endi masalan, bunda yozuvchini ham ayblay olmaymiz, chunki u Amerika uchun yozgan. Amerika uchun va dunyo qarashi shunaqa bo'lgan. Ha, ya'ni faqat shularni ko'rgandir. Ha, shularni ko'rgan va biz uni tarjima qilyapmiz. Nega? Chunki ko'p sotildi. Aslida juda yaxshi ma'lumotlar ham bor, o'qish zarar qilmaydi, faqat ogoh bo'lib o'qish kerak. Ya'ni chunki masalan, men 14 yoshli bola sifatida o'qisam, albatta ko'p narsa olgan bo'lardim. Kik oldim-da, hozir ham. Faqat shunday narsa bor. Ha, demakki, hamma kashfiyotni inglizlar qilar ekan, narrativ paydo bo'ladi. Noto'g'ri narrativ, ya'ni aynan biz uchun zararli bo'lgan narrativlar. Ya'ni hamma narsani demakki, inglizlar qilar ekan, men o'tiraveramiz. Ha, men qora ishchi bo'lib o'tiraveradigan narsa bor. Vaholanki, masalan, bu ideologiyadan tashqarida, davlat mafkurasidan tashqarida chinakamiga bir bilim tarixi, faqat sharq emas, butun dunyoni bilim tarixini bir 3-4 tom qilib yozilsaydi, ilmiy ommabop qilib, bu qo'limizdan keladigan narsa. Bizi bilim tarixchilarimiz bor. Mana akademiyada juda yaxshi odamlar bor. Sizlar ham chaqirdinglar, masalan, fiziklar, astronomlar. Bu odamlar bilan mayli, u odamlar o'zi yozmasin, deylik, badiiy tilni bilmas, faqat ilmiy yozar. Ming kitob faqat tarjima bo'lishi shart emas menimcha. Qaysidir mana jurnalistlarimiz bor. Deylik, o'sha jurnalistika universitetida bor, sport jurnalistikasi bor, san'at jurnalistikasi bor, iqtisod jurnalistikasi. O'shalarga buyurtma bersin-da, 7-8 professori o'tkazib qo'ysin, ularga ham pul bersin. Desin-ki, bular senga san'at tarixi bo'yicha aytsin, sen buni yoz. Uslubiga monand shaklda yoz. Bu ham bo'lishi mumkin. Ya'ni har doim tashqaridan kelish shart emas. Bir tarjimon sifatida aytayapman buni. Va bu gaplarim aslida mana bir tarjimon sifatida bu hamkasblarimning noniga bolta urish bo'lishi mumkin-da, lekin o'zimiz ham yozishimiz mumkin, chunki o'zimizda ham manba yo'q-da, yozilgan manba. Mana aytayapsiz, boya ko'rsatdingiz, o'sha sovet davrida bu qilingan ekan, o'qilingan ekan deb. Modomki ilmiy ommabop bir narsa yozmoqchimiz, o'sha kitobni oxirida doim ham O'zbekiston bayrog'ini xilpiratishimiz shart emas. Shuni o'zimiz ham yozaylik degan ma'noda. Bu kitob tanlanganki, chunki bu kitobni tanlaganlar ham ishonmaydi-da o'zbeklarni nimadir qila olishiga. Faqat inglizlar deb. Chunki ko'rdim, tanlangan kitoblari 80% anglo-sakson. Bu holatda shunday savol berasiz. Sizlar rostdan nimandir o'rgatish uchun chiqaryapsizlarmi yoki imperializmni reklamasini qilyapsizlarmi? Men o'ylayman, imperializm reklamasini qilish ma'nosi yo'q bo'lsa kerak. Yo'q, aslida yo'q. Ya'ni juda ma'sum bir istak bo'lishi mumkin, lekin aslida men o'ylaymanki, bu odamlarning mantig'i shuki, mana mashindan boshlab turib o'rganib turish kerak, mana mashindan namuna olish kerak. Keyin tam o'zimizaniki ham nimadir bo'lib ketsa kerak deb o'ylashi mumkin. O'zimizda bir manba yo'q. Bor, u maqsadan bor, ya'ni shunday narsa.
Ya'ni biz bir bilim degan narsani bir singdirib olaylik-da eson-omon. Keyin bular fikrlab boshlagandan keyin kitoblarni chiqaradi. O'zi tushunar va. Bu ham bor-da. Siz aytayotgan narsani qilish bu kattaroq mehnat-da. U mehnatni ham kimdir qilish kerak. U mehnatni kimdir qilguncha nimadir bo'lib turish kerak-da undan oldin. Bu ham bor. Ya'ni hozir aytayotganim faqat bir variant tanqid xolos. Ya'ni bir hukm emas natijada. Lekin o'zi umuman bunaqa loyiha bo'layotgani va qilinayotgani xursandchilik va masalan, to'liq xursand bo'lmasangiz ham, ya'ni siz kutgan asarlaringiz bordir. Aslida to'liq xursandman, chunki masalan, juda yaxshi kitoblar bor. Mayli, biroz shoshqaloqligi bordir, boshqa bordir, endi bu Amerikada ham, Fransiyada ham bo'ladigan narsa. Tarjimasidami? Ha. Endi lekin juda yaxshi muharrirlar ishlayapti boshida, boshqa qilinyapti. Masalan, keyin hamma tarjima olinmayapti, bor qaytadan tarjima qilib ber. Bu yo boshqa muharrirlar ba'zan qaytadan yozishyapti o'zlari o'sha tarjimani inglizcha biladigan muharrirlar. Va Shunday narsaga xursandmanki, kimdir e'tibor beradi-da bu narsalarga. Mana Edvard bilan qilinganlik. Ha, Edvard Saidni orientalizmi bor va buni juda yaxshi mutaxassis tarjima qilyapti deb eshitdim. Bu juda yaxshi narsa, ya'ni qanchalik darajada tajribada baribir, masalan, sizni ham birinchi podkastingiz yomon chiqqandir balki. Yomon chiqqan. Ha. Davlatda birinchi, ya'ni eng kamda bu yomon gap emas menimcha, ya'ni Mirziyoyev davrini eng yaxshi ma'rifiy davrlar, ma'rifiy tajribalardan biri, ishlardan biri xato bo'lishi tabiiy hol, chunki yangi butun boshli bunday katta tarjima proyekti 30 yil ichida bo'lmagan hali O'zbekistonda. Bo'lmaganda, faqat qilishyapti. U qachon tugashi kerak o'zi? 5 yildami? 5 yildami? U menimcha tugash haqida o'ylashdan ko'ra u doimiy ravishda uje davom etish kerak, ma'rifat deydi. Mana mana shu birinchi mingta kitob qachon bitish kerak o'zi? 5 yilmi? 5 yil shunaqa bo'lsa kerak. Tugash kerak deyotgandim. Lekin mana bu so'z yaxshi esladik, ma'rifat. Masalan, bu so'z eski davrni so'zi bo'lgan uchun ko'pchilikka hozir erish tuyuladi, g'alis tuyuladi, cringe tuyular balki. Lekin oldin ma'rifat so'zi va ma'rifat parvarlik degan tushuncha bu bizni как mustaqilligimiz bilan yonma-yon bo'lgan tushuncha hisoblangan, ya'ni jadidlarning ikkinchi nomlari ma'rifat parvarlar bo'lganda o'zi, ya'ni kishi ma'rifatli bo'lish kerak degan, kishi intelligent bo'lish kerak degan so'z bilan tengildi. Va mana bu so'zlarni ham qayta tiriltirish mumkindir balki. Qanchalar muddatdagi xotira, salbiy xotira yo'qolganda. Inglizchada trigger degan so'z bor-ku, o'sha nima deydi, bir so'z yoki qandaydir o'ta ma'sum bir sahna, xavfsiz bir sahna sizda eski travmalari esga tushiraveradi. Ma'rifat ham shunaqa trigger so'zlardan biri, chunki ma'naviyat, ya'ni insonni qotiradi, boshqa qiladi, ya'ni maktablarda shuni o'rgangan paytimiz ma'naviyat va ma'rifat. Ma'lumki kelganda chunki. Ya'ni ma'naviyat va ma'rifat darsidan keyin paxta dalasiga haydalgan bir bolalik yashalgan bu mamlakatda. Shuning uchun, ya'ni aslida bu gaplar, bu so'zlarni juda ham katta bir xavfi yo'q, hech qanday xavfi yo'q. Ma'naviyat soatlarida kaltaga ekanmiz. Ma'naviyat soati, nima kaltagisi? Ha, ya'ni shu tasavvur uyg'onadi. Shuning uchun sekin-sekin mana baribir jamiyatni psixologik bir immunitetini oshirib borish kerak va bu immunitet o'sha eski travmalari tuzalishiga sabab bo'ladi. Bu travmalarimiz tuzalib olgandan keyin bu so'zlarni chinakam ma'nosi bilan ishlatishimiz mumkin. Mana endi jadidlar ko'tarildi, boshqa bo'ldi. Endi umid qilamanki, bu avvalgi diktatorial davr bilan emas, jadidlar bilan eslanadigan bir so'z bo'ladi kelajakda. Ma'rifat parvar, ma'rifat degan so'z. Yana bir nima qiziq savol, o'zim endi bu doimiy ravishda ham qo'shib qo'ydim, sizga sizga nima ko'rgan bo'lsangiz kerak. Masalan, maktab adabiyot darsliklari bor. Sizning oxirgi bilishingiz bo'yicha yo'q, bu yo'q, lekin siz maktab adabiyot darsligida bo'lish kerak deb hisoblaydigan yozuvchi va shoirlar. Farqi yo'q, jahon ham o'zbek. Ana siz bilan o'zbek darsligida Tolstoy bormi? Hech bo'lmasa 9-sinfga Tolstoydan bitta hikoya qo'yish kerak. Tolstoy men o'qigan vaqtda yo'q edi. Jack London bo'lish kerak. Jack London bor. Bormi? Bor. Bor, bor. Men o'qigan o'sha imtihonga berilgan Jack London bor. Hozir bormi? Rus tili darsida bo'lsa kerak. Yo'q, o'zbek tili adabiyot darsligida jahon adabiyoti Jack London bor. Biz kichkinaligimizda deyman, 8-sinflarda Jack Londonni oqsoyloq juda mashhur edi. Men kutubxonamizda turardi, bir 50 ta tirajga kelganda tarqalib olib hamma o'qirdi. Lekin men maktabda o'qiganimda Tolstoy o'zbek tilida yo'q edi. O'zbek tilida hozir ham yo'q menimcha, agar qo'shishmagan bo'lsa. Adabiyot darsida. Yo, Tolstoy yo'q, yo'q, yo'q. Rus tilida. Dostoyevskiy ham yo'q edi, shunday. Masalan, darslik o'zbek tilida darslik, o'zbekcha adabiyot darsida Dostoyevskiy yo'q. O'zi shunaqa ajratish kerakmi? Obraz qolib ketganki, adabiyot darsida mana adabiyot kitob bo'lardi,
uni betlarini ko'rib chiqsanglar faqat sharqiy shoirlar yoki yozuvchilar. Masalan, sharqdan olinadigan bo'lsa, birinchi navbatda Yashar Kamol bo'lishi mumkin. Turk adabiyotidan juda yaxshi yozuvchi Yashar Kamol va O'zbekistonda ham juda mashhur bo'lgan bir paytlar. Ya'ni Nobelga Orhan Pamukdan ko'ra mosroq odam. Hatto anonsi ham bo'lgan ekan, nima deb nomzodi ham qo'yilgan ekan. Yashar Kamol qo'yilishi mumkin Turk adabiyotidan va ya'ni aytmoqchi bo'lgan faqat biz g'arb parast emasmiz. Sharqda ham bor bunday odamlar demoqchiman. Keyin o'zbek adabiyotida Rauf Parfa bor. Bormi? Men o'qigan vaqt bor edi. Yangilangan darslar. Hozir bormi? 2009-yilda bor edi. Keyin masalan doim orqada qop doim Omon Muxtor bo'lish kerak. Omon Muxtor. Turg'un yillaridagi she'rni o'qidim. Turg'un yillaridagi she'r. Ha. Asqat Mahkam Asqat Muxtor bor edi doim. Bor chinor. Omon Muxtorni masalan Amir Alisherning dardi degan bir dramatik qissasi bor. O'shani qo'shish mumkindir. Yoshlik jurnalida chiqqandi, juda yaxshi bir asar yoki ayol Ahmad Azam kerak. Ahmad Azam kerak. Keyin she'riyatdan balki Halima Xudoyberdi, Halima Ahmedovalarni qo'shish mumkin. O'z aytgancha sadece yaxshi eslab qolinglar, yani faqat sharqdan olingan o'zbek adabiyot darsliklariga kelgan. Betlasanglar anaqa sharqiy yozuvchilar oxiriga ikkita yozuvchi qo'shib qo'yardan, jahon adabiyoti deb turib, balki jahon adabiyotidan alohida o'z fan qilish kerak. Qilish kerak menimcha. Dostoyevskiy, Kafka, o'sha nimalar bo'ladi degan. Yo'q, endi Kafkalar biroz og'ir bo'lishi mumkin-da, deylik. Evrilish. Juda og'ir hikoya aslida. 16 yoshli bola endi. Masalan, Rowling bo'lish kerakdir jahon adabiyotiga. Rowling bo'lish kerak. Tolkien bo'lish kerak. Tolkien bo'lish kerak. O'sha ertaklar, mayli 4-5 sinf uchun ham mana bu ertaklari bor-ku, sizda ham bor o'sha Tolkien merosida ertak kitob, Tom Bombadillar bor, boshqalar. Yana kim kerak? Swift ju masalan. Swift yo'q, qarang. Ular juda siqqa yozuvchilar. Siqqa yozuvchilar. Demak, o'ylaymanki, biz hozir mana xulosaga kelyapmiz. Aslida mana sharqiy yana yozuvchilarni etib chiqsangiz, etib chiqdingiz, lekin to'liq bitta yana bitta dars qo'shish kerak. Ya'ni jahon yozuvchilari, jahon adabiyoti degan. Chunki rostdan ham men masalan yoshligimda ham rus tilidagi kontentni, g'arbiy kontentni iste'mol qilib turib, o'zbek maktabida o'qigan bo'lsam, ha, menda qanaqadir obyektiv bitta taassurot paydo bo'ladi jahon adabiyoti haqida. Lekin masalan sinfdoshlarim bo'lar edi, ular umuman kabel ko'rmagan, shtimi ko'rmagan, rus tilida yozilgan kitoblarni o'qishmagan, faqatgina shu dars programmasida, maktab programmasida nima berilgan bo'lsa, o'shani o'qishgan, uni ham chalaparcha o'qigan bo'lsa, ularni masalan retrospektivasida adabiyot shu sharqiy yozuvchilardan iborat bo'ldi. Adabiyot esa shunaqa shuni tasavvur qilgan. Lekin o'rinbosar bo'lgan ekan Mirzohid, eslab qolsam, jahon tarixi darsliklarida qismay davlatlarni darslarga kelganingizda madaniyat, adabiyot shunaqa yozib qo'yadida, o'sha yerda qaysidir o'sha davrni yorqin shoiri bo'lgan, yozuvchisi bo'lgan bo'lsa, o'sha haqida ma'lumot berib, asarlarni yozib qo'yardi. O'sha orqali men o'qirdim keyin, ularni bilib turib. Teginib ketishgan bo'ldi. Masalan, menimcha asosiy jahon adabiyotidan sekin-sekin chiqib boradi-ku zamonaviy adabiyotga. Sofoklni qo'yish mumkin. Gomer. Gomerdan qo'yish mumkin. O'zi Gomer boshqa rivojlangan birinchi dunyo mamlakatlaridirmiz endi, ular uchun majburiy asar hisoblanadi. Ha, ya'ni masalan, mayli to'liq o'sha Qodir Muhammadovlarning tarjimasidagi og'ir Iliada, Odisseya bo'lmasa ham bolalar uchun berilgan mana Ezoplar bor-ku. O'sha bolalar uchun agar yo'q bo'lsa qilish kerakda shuna Quvonch. Yo'q bo'lsa qilish kerak. Ingliz tilida shuncha narsa bor, deylik, katta-katta professorlar bolalar uchun soddalashtirilgan Iliada, soddalashtirilgan Odisseya bor. Plus plus. Ha. Shu kerak. Keyin sharq adabiyotida masalan Rabg'uziylar bor edi paytida. Chiqarib tashlagan oldim bor edi. Nega yo'q? Men o'qigan darsida Rabg'uziy bor edi. Yangisida balki tashmasam balki hali ham bo'lishi kerak. Lekin eski darsida kattaroq edi. Unga ajratilgan bo'l. Keyin yana Italo Calvino bo'lishi kerak. Shunaqa yozuvchi bor, italyan yozuvchisi bor. Juda buyuk yozuvchi aslida. Italo Calvino. Hatto menimcha Borgeslar ham qo'yilishi kerak. Ya'ni bolalar uchun bolalar o'qiydigan narsalar bordi unda ham. Borgeslarni ham qo'yish kerak. Markesni qo'ysin. Janni Radari bo'lsin. Ha. Ya'ni 8-9 sinfda Markes qo'ysin.
o'zi sizda qanaqa faoliyatlar bo'lsa-chi, biz darslarga kiritish kerak deb hisoblaydik. Agar balki ujram bordi, siz prem bo'lish hisoblaysiz. Men umumiy gapirmoqchiman, ya'ni o'zi hozirgi bor yozuvchilar bilan birgalikda mana adabiyot darsida nimani o'zgartirish kerak? Mana masalan, qaysidir yozuvchini shu kitob mana qaysidir yozuvchi haqida boshlanyapti gap. U qachon tug'ilgani, nechinchi yilda nimani yozgani va asarlarini nom beriladi va asarlardan parcha beriladi. Lekin mana shu asarlarni analizi qilinmaydi u kitoblarda. Masalan, ana shu asarlarda nima demoqchi bo'lgan, nimaga nima o'qiyotgan odamni nimaga yetkazmoqchi bo'lgan? Kontekst berish kerak. Kontekst berilmaydi. Faqatgina faktlar beriladi. Va mana shu narsani birinchi bo'lib o'zgartirish kerak. Hozirgi programma. Universitet kirish imtihonlarida ham shu narsa so'raladi. Shular so'raladi. Ha, bu ma'nosiz narsa-da aslida. Universitetda bilsin, xo'p, nima beradi bu jamiyatni a'zosiga. Yana bir shu juda to'g'ri narsa esimga tushib qoldi. Kelaylarim qo'shilsanglar kerak. Sen esse ko'pchilik masalan boshqa davlatlar uchun eng nima deydi, fikr yetkazib berishni insho, ya'ni eng oddiy va eng nima deydi, foydali yoki samarali usul hisoblanadi-da. A bizda o'tgan davrda esse insho shu darajada yugurilib, shu darajada rasvos chiqarib oldiki va bolalar fikrini yozma ravishda yetkazish qobiliyatidan ayrildi. Aslida insho bilan esseni farqi, biz inshoni kompozitsiya deylik, esse emas. Chunki esseda masalan o'zbek buni baholash sistemasiga bog'liq bu. Masalan, IELTS'dagi esse bilan o'zbekchadagi inshoni baholash juda o'zbekcha juda sodda. Mana masalan, coherence istalmaydi bizdan. Ya'ni nima deyapsan o'zi degan bir narsa istalmaydi. Shunchaki qog'ozni to'ldirib bering xolos. Yaxshi yozgan bo'lsangiz, ustoz yaxshi yozibsan deydi. Bo'lmasa va ko'chirilmagan bo'lsa. Ha. Ya'ni nima deydi? Tilning talablari yo'q bizning insholarda. Tilning talablari ni ham birlikda gap faqat tilda ham emas, yoki ishlatilgan so'zlar nuqta virgulda ham emas. Albatta bular ham muhim. Lekin fikring bormi deb so'ralmaydi. Shu matningimni ko'tarib tagida o'sha kosa tagida nimkosa bormi rostdan? Mana bunaqa bo'lardi. Biz ham maktabda bayon bilan insho farq qiladi-ku. Bayon ham bayon yozamiz deyishsa ham, "Oh, qichib olsa osonroq bo'ladi, kitobdan ko'chirib olamiz" deyishardi-da. Agarda insho bo'lsa, ko'pchilik qiynalardi va inshoda ham qanaqa chiqib ketsa bo'lardi. Agarda mana masalan, bu topik bo'yicha, mavzu bo'yicha fikr bildirish kerak bo'lsa, bu yuzaki fikr bildirib ketsangiz, fikr bildirildi deb qanaqadir yaxshiroq baho qo'yilardi. Masalan, mustaqillikdan so'ng boshlardingiz. Ha. Bu yoqda bundan boshqa yana narsalar ham bor, ya'ni masalan, ruchka ishlatish. Bo'ya ustidan bo'yalgan paytda nima deyiladi? Ha, imlo qoidasi yoki shtrix ishlata olmaysiz. Shunday narsa bo'lishi kerak. Masalan, qora qalamda yozib olish kerak bola va chunki bu nima degan bilasizmi? Sen deylik, men yozdim, fikrim noto'g'ri bo'lib qoldi. O'zim qaytdim o fikrimdan, ustidan chizib tasha olmayman o'zbekcha inshoda. Bu nima degani bilasizmi? Fikringni ber bo'ldi. Ha. Ha, qora qalam ishlatsak, uni o'chirishimiz mumkin va aytamizki, men doim bir xil odam emasman. 15 minutdan keyin boshqa fikr berishim mumkin. Rostdan ham doim ruchka ishlatganimizda va masalan qog'ozga olib o'chirib tashlash xato deb hisoblangani bizda haliga xato qilish mumkin emas degan g'oyani singdirib qo'ydik. Hammamiz doim bitta fikrda bo'lishimiz kerak. Mana aytamanki, deylik, ba'zan Bobilda eski 5 yildan oshdi-da. Qancha 6-chi yili ketyapti Bobilda? 2018 yillarda ochilgan. O'sha 19 yoshlik Mirzohidni fikrini olib kelishadi-da menga shunaqa degan ekansiz dedimki, men orada universitetga kirdim, universitetdan ketdim. Yangi universitetga bordim. Dunyo, ya'ni Turkiyaga bordim, ya'ni diyordan diyorga kechdim. Istanbuldan Anqaraga o'tdim. Shuncha yoshim katta edi. Sevdim, xiyonatga uchradim, boshqa. Ya'ni shuncha narsa bo'lgandan keyin nahotki meni fikrim o'zgarishi mumkin emas. Shu. Juda ham muhim mavzu. Ha. Maktabda mana mana shu mayda narsadan boshlanib, odamlar rostdan shunaqa, ha. Ya'ni odam 6 yil oldin mana shunaqa fikrlaganmi? Demak, hozir ham shunaqa fikrlayapti. Va oldin boshqacha fikrlagan degan qanaqadir fikr paydo bo'lishi qiyin bo'lyapti. Masalan, mana aslida fikram juda metaforik bo'lmasa ham, mana miyadan chiqadi. Miya nima? U ham bir a'zo aslida. Deylik, biz ham tana sifatida ba'zan semirishimiz mumkin, ba'zan ozishimiz mumkin. Ya'ni jarroh kelib bizni u tanamizni kesishi mumkin. Yamashi mumkin boshqa. Miyada ham shunday narsa bo'lishi mumkin-ku. Ha.
Shu masalan hozir nima masalan darslik qo'shish haqida aytib ketgan jahon adabiyoti alohida darsi bo'lishi kerak deb. Hozir nima qilishadi-da, aniq bilaman, kimdir shu joyga e'tibor berib esa boshlaydi-yapti, darslik qo'shilasizlar, o'qituvchilarga ham soat qo'shasizlar, bu og'ir bo'ladi, o'zingcha aqllisi yo'q bu yo'q deydi. Men tushuntira olmayman, hech bo'lmasa ba'zi bir narsa haqida fikr yuritishni o'zi ham yetarli. Masalan, boshda hozir fikr yuritilayotgan bo'lsa, 10 yildan keyin bu rostdan o'zgarishga aylanar. Bizda odamlar shunchaki fikr yuritib ko'rishni ham istamaydi yoki qo'rqadi ham yoki foydasiz narsa deb hisoblaydi. Aslida hammasi shundan boshlanadi-ku. Va fikr yuritsa, agarda kimgadir to'g'ri kelmasa yoki noqulay bo'lsa, darrov chakagini o'chirib qo'yishga o'tishadi. Haqoratlar bilan. Ya'ni fikr yuritishga ko'pchilik qo'rqadi, chunki fikr yuritgandan keyin kimdir shunchaki o'tib ketmaydi. Yoki masalan, like qo'yib o'tib ketmaydi. Ko'pincha agar fikr bildirilsa, unga muxolif, unga bo'ladigan, keladigan izohlar asosan negativ bo'ladi va shuning uchun ko'pchilik o'zini qanaqadir jamiyatni o'zgartirishi mumkin bo'lgan, istalgan bitta strukturani o'zgartirishi mumkin bo'lgan fikr yuritgani qo'rqadi odamlar, chunki odamlarga notanish narsa ko'pincha negativga uchraydi. Keyin yana bir nima muhokamaga emas. Ko'p tanishlarim, "Ha, dunyo qutqaryapsizmi?" deydi-da. Madri post yozsam, qanaqadir ba'zida hissiyot bilan yozaman ba'zi, shunchaki rostdan o'ylayotgan narsamni yozaman. Keyin ba'zi podkastda gapiramiz. Podkastda ham ko'p gaplar bo'ladi-da. I, ha, dunyoni qutqaryapsizmi? Keyin mana qilayotgan ishing bir tin deganday qilmoqchi bo'ladi-da. Keyin men aytaman, "Xo'p, fikr yuritsam maylimi?" Ya'ni men sizni sog'lig'ingiz hisobiga yoki kimdandir qarz olib yoki kimdirga zarar yetkazgan holda, nimadir qilgan holda narsa qo'ymayapman-ku. Men shunchaki fikr yuritayapman. Fikrga kimdir qo'shilyapti. Bitta misol bilan ayta olaman-da. Bitta 19 yoshli bolani ko'rdim. Yaqinda o'sha bola bilan biz Xivaga borib keldik. 19 yosh, 1 yil oldin prava olgan. Mashinasi bor, Gentra'si. Bizda stereotipik qarashlar bo'yicha u qoidalarga tupurgan, tezlikni albatta oshiradigan, ko'cha hayot, ko'cha sistema deb o'ylaydigan bola bo'lish kerak. Lekin u sizni ko'radi, Teacher Azamni ko'radi, Mirzoxitni o'qiydi, men o'qigan boshqa bir nechta bloger, jamoat faollarini o'qiydi-da va 1100 km yo'ldan oldin biror marta qoida buzmadi, biror marta yo'lini tezligini oshirmadi. Nimadan? Va qanaqadir yo'l harakati buzilishi bo'lsa, atrofida bo'ladigan, idora registratorlik berib yuboradi. O'zi mana shunaqa ha dunyoni qutqarib olsammi deb kesatib gapiradiganlar tushunishi kerakki, hozirgi jamiyatimizda, hozirgi dunyoda yagona o'zi nimanidir o'zgartirishi mumkin bo'lgan qurol fikr. Fikr va so'z. Chunki biz animada yashamaymiz, biz kinoda yashamaymiz, birdaniga super qobiliyatimiz paydo bo'lmaydi. Super birdaniga borib, sakrab, devorlarni sindirib, madrlarni o'zgartirib qo'ya olmaymiz. Bu haqiqiy hayotda nimadir o'zgartiradigan narsa fikr va fikr orqali rostdan ham masalan bizani ko'rishadi, nimadirlar o'zgaradi. Mana bunaqa dunyoni qutqarib olsammi deb tanqid qiladigan odamlar aslida shunchaki faqat o'zini ehtiyojlarida e'tiborni jamlab qo'ygan va atrofdagi jamiyatga hech qanday mas'uliyat ekanligini sezmaydi. Bundan tashqari ko'ngli qolganlar qutqarish qarzim ham yo'q. Dunyoni qutqarishga majburam emasman. Shu ham bor. Ya'ni aytdim-ku o'tgan podkastda menga nima? Shunchaki hamma o'ziga qiziq, o'zi kerakli deb hisoblaydigan mavzuda gapirishimga sizlar. Sizga, menga, Mirzoxitga adabiyot muhim. Biz adabiyotni maktabda normal o'tish kerak deb hisoblaymiz. Masalan, o'sha dunyoni qutqaryapsizmi degan fizika muhim o'tilmagandir. Fizikani qo'yib chiqib, fizikani gapir. Gapir. Kim ushlab turibdi? Ana savolingizga ham beray, yakuniy. Sizda savollar bormi? Yana qaysi? Yana ko'p kulguga sabab bo'lgan, Sajini ham kulgusiga sabab bo'lgan bitta savolim bor. Sanjar aka, Sanjar Nazarov suhbatdan beri boshlangan. Ko'pincha qiziq javoblar kelishni boshladi. 4-5 marta berdi misol, har xil odamlarga qiziq-qiziq javob berishdi. Qanaqadir istoriyalar boshlanib ketdi, hikoyalar. Va o'sha savol, Rauf Parfi yoki Faxriyor? Menga ham berdi. Qarang, Faxriyor bugun yashayotgan eng yaxshi 10 ta shoirdan biri bo'lishi mumkin. Balki 15-tadir bu shoirlar deb aytayapman. Rauf Parfi butun boshli maktab. Ya'ni masalan, albatta Faxriyor bo'lmasa bir ko'plab ijodkorlar bo'lmaydi. Mana masalan, menga ham juda katta ta'sir qilgan yoki Jon Temirga yoki boshqa narsaga Rauf Parfi bo'lmaganida edi.
deylik 70-yillar o'zbek she'riyati bo'lmasdi. Isyonkor o'zbek she'riyati. Isyonkor o'zbek she'riyati bo'lmasdi. Rauf Parfida shunday narsa bor, qarang. To'g'ri, Abdulla Oripov, Erkin Vohidovlar bular. Savolni o'zgartirish kerakmi? Abdulla Oripov yoki Rauf Parfida? Yo'q, yo'q, yo'q. Bular buyuk shoirlar, Abdulla Oripov, Erkin Vohidovlar, lekin bular doim shunday narsa qilgan, ya'ni vatan tushunchasi va O'zbekistonni birlashtirgan holda o'ylashgan, o'z she'rlarida yozishgan va bu g'oyani qo'yishgan va bu aslida noto'g'ri narsa emas, lekin shunday narsani ham bilish kerak. O'zbekiston shundoq ham seni asir qilib turgan mamlakat tomonidan yaratilgan bir g'oya. Sen uni bu g'oyani rad qilmay turib ozodlik haqida gapira olmaysan. Vaholanki Erkin Vohidov bilan Abdulla Oripovda hech mustaqillik motivlarini ko'rmaymiz. Bu yomon narsa ham emas aslida. Rauf Parfida maktab yarata olganini birinchi sababi O'zbekistondan ozod shaklda, O'zbekiston degan jo'g'rofiy birlikdan ozod shaklda ozodlikni kuylay olgan odam. Bilasizmi, mana bitta video ko'rgandim. Passion is rare deydi. Ya'ni masalan, nimanidir obsessiv darajada yaxshi ko'rish, obsessiv darajada himoya qilish juda kam uchraydigan narsa. Bir g'oyani hayotingiz o'rtasiga qo'yib olish va buni o'sha g'oyani siqib turgan tushunchadan mustaqil ravishda himoya qila olish juda kam uchraydigan narsa. Chunki ustiga ustak o'zbek jamiyatida mana shuncha fikr haqida gaplashdik, shuncha qarshiliklar haqida gaplashdik, shuncha qarshilikka qarshi berilgan. Rauf Parfi o'zbek she'riyatiga yangi uslublar olib kirdi va siz bunga bergan va o'zbek she'riyatida eng ko'p noto'g'ri tushunilgan shoirlardan biri hisoblanadi. U darsligiga kiritganlar sog' bo'lsin. Va Faxriyor, Rauf Parfi bo'lmaganda Faxriyor bo'larmidi, bu ham katta muammo. Chunki Rauf Parfi o'zbek she'riyatiga faqat u g'oyaviy jihatdan emas, shakli jihatdan ham yangilik kiritdi va Faxriyor aytdiki, masalan, o'zi ham sangi jumonlik, qishloqlik odam va hammamiz kabi va faqat shunday narsa dedi. O'rtoqlar, shahar she'riyati ham mumkin. Ya'ni doim Usmon Azim bilan birgalikda, Usmon Azim Xurshid Davronlar bilan birgalikda o'zbek she'riyatidagi qishloq monopoliyasini bitirgan odamlardan biri. Shahar she'riyati ham mumkin va shunday narsani ko'rsatdi. O'rtoqlar, qaranglar, bunday yoza olamiz ham. Bunday ham yozish mumkin. Bu juda katta narsa. Shuning uchun men hozircha Rauf Parfi deyman. Va chunki shunday, Rauf Parfi tiriklik payti bu savol berilmasdi. Chunki Rauf Parfi tiriklik payti bir maktab yaratilmagandi. Qanday bir maktab yaratish qanday bo'ladi? Rauf Parfidan keyin Xurshid Davron, Usmon Azim, Shavkat Rahmonlar bo'lmasaydi, Rauf Parfi maktab yaratdi demasdim. Endi Faxriyor albatta umrlari uzoq bo'lsin, bir 50-60 yildan keyin yo 70 yillardan keyin hammamiz o'tganimizdan keyin qana Faxriyorni ta'siri ostida kimlar yaraldi, kimlar o'sib chiqdi, bu tahlil qilinadi va Faxriyor maktabi bilan Rauf Parfi maktabi beriladi. Chunki Rauf Parfini maktabi va Rauf Parfini o'zini ishi orasida juda katta farq bor. Men o'z bu savolni nimaga beraman, kuludiranki ko'pchilik kulganida. Men bu o'ta ichki hikoyam, ya'ni masalan men adabiyot darsini o'qib yurganman va ona tili adabiyot men uchun yuridik universitetga topshirib kelib, kutilmaganda birinchi blokka chiqib qolgan. Birinchi bundan tashqari Faxriyor akani o'zi ham kulsa kerak bu savolga. Ha, eshitib qolsa qachondir balki ursuki ham berar. Ha, bu ham qisqasi nima? Nima uchun shu suki bermaslik uchun turish uchun harakat qilaman. Ona tili adabiyot birinchi blokka aylangan, menga 3-1 beradigan balli fanga aylanib qolgan va uni kuchliroq o'qishim kerak bo'lgan. Va oldindan oldin 3-chi blok bo'lgancha uncha e'tibor bermay, ona tilini o'zim o'qisam, adabiyotni o'qisam shart emas, 10 ta savol taxmin ko'rib chiqaraman deganman. Unaqa birinchi blok bo'lgandan keyin iloji yo'q. Keyin adabiyot darslarini birinchi blok asosiy fanni o'qishim kerak ko'proq. Ko'proq o'qishni boshlaganman va bu menga qiyin bo'lgan, ya'ni zirikish, ana bir xil narsani ko'raverish, bir xil matn, bir xil matn, bir xil she'r, bir xil hikoyalar, ayniqsa she'rlar bir xil. Har doim o'sha siz aytgandek vatan vatan O'zbekiston xor O'zbekiston vatan vatanda va birdaniga 10-sinf 11-sinf darsligida Faxriyor bilan Rauf Parfi haqida gapiryapti. Ikkalasi ham she'rini ko'ryapman, sachrayapman. Bular menga tip o'zbekcha she'riyat boshqacha bo'lishini ko'rsatadi, ikkita odam edi. Shunchaki meni sizda qamasdan bilimga yetarlimagan sanjarakaga o'xshab bilimga yetarlimagancha shu savolni o'zim uchun qo'yib qo'yganman. Ya'ni aslida bu juda beg'ubor va haqli savol, chunki kanonik bir bilimga ega bo'lmagan bir inson bemalol berishi mumkin, bu uyat ham emas. Lekin shunday narsa bor, masalan, Faxriyor, Faxriddin akani ham davrlari, davrdoshlari orasida Bahrom Ro'zimhammatlar bor, Xosiyat opalar ulardan keyin, men bilmadim. Xosiyat Rustam va kabilar bor. Va bular chindan o'zbek she'riyatini o'zgartirgan odamlar. Lekin shunday narsa ham borki, Rauf Parfi bo'lmaganda bu naslan bo'lmasdi. Endi siz mana savolga aniqlik kiritdingiz.
savolga aniqlaman kirtib, aniqlik kiritib ham ketdingizmi mana? Skype'imda. Podcast zo'r bo'ldi. Men bu atashmasam eng uzun podkastimizda tariximizdagi, ha? Atashmasam. Men ziq gaplashdim. Sadi she'riyat haqida ma'ruz eshitganda ham bo'ldi. O'zbekcha she'riyat bilan tanishmoq bo'lsangiz-a. Ha, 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 ha. O'shanga tak, mehmonlarimiz ko'pincha aytaman, ya'ni yana sizni ham chaqiramiz, yana gaplashamiz deb aytaman. Ba'zilarini chaqirmaymiz, ixchajon. Lekin sizni aniq chaqiramiz, chunki hozirgi podkastimizni men o'ylaymanki, podkast yozib o'tirganimizda yarim soat oldin o'zimga fikr kelib qoldi, sizlarni eshitib o'tirganimda bu podkast boshqacha bo'lsa kerak, chunki hozir haqiqiy suhbat bo'ldi, tabiiy suhbat bo'ldi va balki mana shu podkast chiqarganimizda kanalda qanaqadir o'zgarish bo'lib qolar, ya'ni ko'proq odam kelib qoladi, nima deb o'yladim, chunki moshinada eshitib ketgani, shunchaki eshitib o'tirgani juda ham oson bo'lsa kerak, chunki va kontekstlar berilib borildi. Kontekstlar berilib ketgan, super tabiiy, super qiziq. Shuning uchun o'ylaymanki, Mirzoxit aka, umid qilamanki, Mirzoxit aka podkastimiz ham mana Bobo Murod aka doimiy mehmon bo'lib qolganlar-ku. Doimiy mehmon bo'lib qolasiz. Faxriy mehmon. Har kim yonimda kelaman. Ha, ha. Doimiy mehmon bo'lib qolasiz degan umiddaman. Nasiblar, Mirzoxitga bo'lsin. Doim kelaman agar. Agar doim imkon topa olsam, boshqa bo'lsa. Lekin mana bu narsani aytib o'tkazishimiz kerak. Odamlar stigmatizani memni ko'p tasavvur qiladi. Bizda bu belgi bo'lgani uchun aslida birinchi sababi sadi o'zi tanlagan belgi sifatida matematik belgi ko'p baribir. Bizda hamma stigmatizani hozirgi vaqtingda bo'lsa ingliz tilimizda kulgiroq aylanib qolgan, kulgiroq xarakter olgan. Aslida bizda bu mana belgisi turibdi, ataylab qo'yib qo'yganmiz, ya'ni alohida mana anaqa. Yo'q. Anaqa ko'placha o'zi yana sigmani logotipida haligi Rossiya bayrog'ini ko'radi. Ha, birinchidan Rossiya bayrog'ini ko'radi. Kimdir haligi obloshkalarimizda LGBT deydi. Shunchaki qizg'ish ranglarni palitrasida LGBT bayrog'ini ko'rar ekan kimdir. Sariq rangni palitrasini qo'ygan edi chekkaga. Osmonda kamalak paydo bo'lsa, osmonga qarab LGBT deb bo'lsa kerak. Alaqa keyin nima YouTube'da logotipimizda o'n tarafda sigma so'zimda yozilgan-ku. Ko'pli bu sigma belgisi emasligini sezmasdan Z deb o'ylashar ekan. Men ham buni mana bunday yotqizib qo'ygansizlar. Yo, belgi-ku, grek alfosidagi so'z ham hisoblanadi, alfabetda bo'lganda. Shu, qisqacha kontekstni tushunsak. Sizga katta rahmat, Mirzo Xitlarimiz bo'lsa, katta rahmat. Aslida juda yaxshi bo'ldi, chunki shunday narsaki, ko'pincha mana podkastlarda bo'ladi, boshqalarda bo'ladi, kamerani yopib asbob anjomlar bo'lgani uchun o'zingizni erkin his qila olmaysiz. Hatto bu yoqdan rasmiy bo'lib ketadi. Ha, bu yoqdan nima bo'ldi? Podkast qanday boshlanib, qanday tugaganini bilmadim. Juda silliq ketdi va menimcha yaxshi, ya'ni albatta menimcha sizlarga tavsiyam biroz debat ruhi ham qo'shish kerak. Qani albatta qo'shish kerak, ha. Ha, masalan, sizlar ham meni ba'zi fikrlarimga qarshi bo'lgan joylar bordir, albatta aniq bo'lgani, buni ochiq aytish kerak. Faqat buni menga avvaldan aytib qo'ying. Tashlanmay. Urush ketmaylik deydi. Biz ko'rmasak bo'ladi. Ya, chunki xalq janjalni yaxshi ko'radi. Ha, ha, ha. Lekin masalan, shunaqa narsa borki, tam fiziklarni chaqirsang, matematiklarni, biologlarni chaqirsang, ularga endi darajamiz yetmaydi. Ularga qarshi nimadir degani ham haligi darajamiz ham rostdan ham yetmaydi. Biz tupoy ko'rib qolamiz. Baxtiyorlarni chaqirdingizmi? Yo'q. Sheralif, ixtiyolog. Ixtiyolog. Niyat bor edi, biz bog'lanish qiyin bo'lyapti. Ba'zilarga men o'ylab qolib ketaman ular lichkasida. Masalan, bir oy o'tib javob yozadi, keyin yana bir oydan keyin javob yana bo'lsam, yana bir oy kutib turib, ha bo'ldi, boraman deydi. Orada men unutib yuborgan mana qanday rejalarim bor edi. Juda yaxshi podkast chiqqandi, qo'ng'izshunos bir odam bilan. Qo'ng'izshunos. Qo'ng'izshunos. Hasharotshunos. Hasharotshunosman. Ya'ni turklarda bo'jak bilim deydi-da, shuning uchun qo'ng'izshunos deb tarjima qilinadi. Hasharotshunos. Ya'ni qo'ng'izlar orqali jahon tarixi degan bir seriya qilishdi. U faqat universitetdan o'zida radiosda chiqish turkcha. Ya'ni qo'ng'izlar orqali jahon tarixi, masalan, deylik, Misr mifologiyasida o'zini o'rni bor, yoki deylik, Kafka orqali suvarakni mashhur bo'lib ketgan bizda ham bor, aroq kapalak deyshadi. Ha, ana. Aroq kapalak ham qo'yib qo'yishadi. Nima? Nega biz kapalakni yaxshi ko'ramiz, suvarakni o'ldiramiz, vaholanki ikkovi ham bir hasharot. Bu orqali
tabiatning bizning estetik didimizga bo'lgan ta'siri. Masalan, arilarga nisbatan shafqatsizmiz, chaqmaydigan bo'lsa ham. O'zbekistonda hashoratshunoslar bo'lmasa kerak. Yo'q, bordir. Ya'ni shuncha biolog zoologlar bo'lgan. Ya'ni masalan, Baxtiyor aka Facebookda faol bo'lmasa edi bilmasdik. To'g'rimi? Endi masalan, Fanlar akademiyasi bor yoki Milliy universitet bor, u yoqlarda bordir. Bir qidirib ko'ringlar. Ko'pincha nima bo'ladi? Ko'plari, masalan, bizni o'zimizda ham balki bo'ladi, qanaqadir mahsulotli ish kelayotgan, shunchaki suhbatga kelmayotgandek tutmaydi o'zini. Yo'q, men xato qo'ysam nima bo'ladi? Chunki televideniyada mana men madaniyatda ishlab ko'rganman-da, deylik, she'r o'qishga chaqirardik faqat. Va televideniyaga kirayotgan biz emas, o'sha televideniyada nima derdi, bilasizmi? Soqolingni olasan. Jinsi kiya olmaysan. Televizorga chiqadigan bo'lsang yoki futbolkada bo'lmaysan. Shunday narsalar bo'lgandan keyin odamlarda ham aytadida, men salbiy tajriba bor. Salbiy tajribasi bor, no ko'ryapmiz, o'zgartirib boryapmiz. Kelganlar fikri o'zgaryapti, masalan, mazza qilib gaplashib mehmonlarimiz haligacha ham kelmayapti shu deb, anu men Tailand kelishim kerak, men Tailand kelishim kerak deb bo'lishadi. Aslida gaplashib o'tiramiz, semchiga chaqirdim. No qanaqadir yaxshi fikrlar chiqib qoladigan ma'noda. Katta rahmat Mirzo Xid, sizlarga eng zo'r podkastimiz bo'ldi. Kayf.